mehmonimiz O'zbekiston Respublikasi bolalar ombudsmani Siroya Rahmonova. Bola murojaat qilganda hech bir holatda uni murojaatni qabul qilmaslik mumkin emas deb. Sizlarni vazifangiz axborot kiritish, ya'ni jazoni natijasi bilan shug'ullanmaysizlar. Men bolajonman, bolalarni yaxshi ko'raman. Bo'ldi, shu joyda nuqta. O'quvchilari bir-biri bilan tortishib, urushib, biri ikkinchisini o'ldirib qo'ygani haqida yozyapti Shokirjon. Rus tili o'qituvchisi bo'lmaganligi uchun o'rniga kirgan. Dars rus tili fani bo'lgani uchun o'zicha Rossiyadagilar odamni ensasini qotiradigan bir munosabatlarga kirishyapti. Ota-ona uradi, o'zini farzandi. Bu oila, aralashmang. Bolalarni qishloq xo'jalik ishlarida majburiy mehnatga jalb qilish bo'ladi. Kalta yeb katta bo'lsa yaxshi bo'ladi. Biz bergan har bir sadaqamiz u bolani tilanchilikda uzoqroq qoldiradi. Bolalar eshitilishi kerak. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, qadrdonlar, Lolazor podkasti muxlislari. Bugun biz 30-sondamiz, kichik yubiley va Lolazor podkastida bir yaxshi o'zgarish, juda ham ajoyib o'zgarish. 30-songa kelib, bizni ko'p tanqid qilishardi, ayol kishi chaqirmaysizlar deb. Mana birinchi mehmonimiz ayol kishini chaqirdik va juda ham hurmatli inson, o'zim ustozim, O'zbekiston Respublikasi bolalar ombudsmani Siroya Rahmonova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Xo'p, nima gaplar endi bolalar ombudsmanida? Ko'pchilik uchun yangi soha. Ayrimlar aynan o'zi ombudsman so'ziga o'rganib qolishgan, taxminan tushuncha bor, inson huquqlari bilan shug'ullanadi. Bolalar ombudsmanini ham taxminan tushunishadi. Demak, bolalar huquqlari bo'yicha deyishadi, lekin o'zi umumiy asosiy yo'nalishlar nimadan iborat? Bir qisqagina kirish qilib olsak, keyin bevosita savolga o'tardik. Rahmat. Kirish sifatida agar bolalar ombudsmani qanday tashkilot, qanday institut deb agarda gapiradigan bo'lsak, mana sizga ma'lum, bir qancha inson huquqlarini himoya qilish milliy institutlari mavjud O'zbekistonda. Ularni sanaydigan bo'lsak, bu inson huquqlarini himoya qilish bo'yicha ombudsman, biznes ombudsman, bolalar ombudsmani va inson huquqlari bo'yicha milliy markaz. Aynan mana shu qatordagi muhim alohida institut sifatida bolalar ombudsmani, ya'ni bola huquqlari bo'yicha Oliy Majlisning vakili. Endi menimcha ma'lumot sifatida bir buni tadrijiy rivojlanishini aytib o'tish zarur. Nima uchun bu institutni alohida mustaqil institutsional tashkil etish zarurati bo'ldi? Bir necha yil avval bu institut, ya'ni bola huquqlari bo'yicha vakil, inson huquqlari bo'yicha vakilning o'rinbosari maqomida edi. Endilikda bevosita davlat rahbarining bir siyosiy irodasini ta'sirida aytishimiz mumkin shunday alohida qonun hujjati bilan bu institut ixtisoslashtirildi. Ya'ni institutsional ravishda mustaqil ravishda belgilandi. Endi hech kimni o'rinbosari emas. Yo'q, ya'ni bu to'liq mustaqil bo'lgan institut O'zbekiston Respublikasida bola huquqlarini ta'minlanishi bo'yicha parlament nazoratini olib boruvchi faqat va faqat bola huquqlari bilan shug'ullanuvchi, shunga ixtisoslashgan davlat tashkiloti deb aytamiz. Endi mana xushnud siz aytganingizdek, ko'pincha yanglish tushunchalar bo'ladi. Bolalar ombudsmani o'zi nima, vazifasi nimadan iborat degan. Shu yerda aniqlik kiritish kerak. Biz parlament institutimiz va parlament nazoratini olib boramiz. Ya'ni asosiy vazifamiz, mana bir tayanch vazifalarga urg'u berib aytmoqchiman. Bu O'zbekiston Respublikasi tomonidan tarixan olsak, birinchi ratifikatsiya qilingan hujjat bu aynan bola huquqlari bo'yicha konvensiya hisoblanadi va aynan ana shu konvensiya normalarini O'zbekiston Respublikasida to'g'ri tatbiq etilishi va uni milliy qonunchiligimizga va huquq qo'llash amaliyotimizda implementatsiya qilinishi bo'yicha bolalar ombudsmani mana shu faoliyatni ustidan nazorat qiladi va shu jarayonda bevosita ishtirok etadi. Bu bizning asosiy vazifamiz, tayanch vazifamiz, ya'ni barcha faoliyatimiz aynan mana shunga qurilgan.
konvensiyani O'zbekistonda amal qilishi, bu borada qanday muammolar bor, qanday bo'shliqlar bor, davlat organlari bu borada qanday xatolarga yo'l qo'yibdi. Ana shuni ko'rsatib, har bir funksional vazifasini bajaruvchi bevosita bolaga oid bo'lgan huquqlarni ta'minlovchi funksiyaviy idoralarni, organlarni vazifasini ko'rsatish, agarda vazifasida bir og'ishlar bo'lsa, nimadan iboratligini belgilash va bunda bevosita bizning ta'sir choralarimiz bor. Masalan, davlat organlari tomonidan bola huquqlari buzilayotgan bo'lsa, yoki cheklanayotgan bo'lsa, yoki bevosita o'ziga yuklatilgan vazifalar bajarilmaganda biz ta'sir choralarimiz ogohlantiruv va taqdimnoma kiritish. Bundan tashqari xulosalar kiritamiz. Bizning faoliyatimiz bir muhim yo'nalishi bo'lgan monitoringlar asosida. Monitoring qanday va nimadan iborat? Monitoringlar kameral monitoring bo'lishi mumkin yoki bizga kelib tushgan murojaatlar asosida yoki umumiy monitoringlarimiz bo'lishi mumkin. Bu asosan bola huquqlari cheklanishi ehtimoli katta bo'lgan bolalar muassasalarida, ya'ni yopiq muassasalarda o'tkaziladigan monitoringlar. Yopiq muassasa deganda nimani tushunamiz? Bu maxsus ixtisoslashtirilgan tarbiya, ta'lim muassasalari. Shu bilan birgalikda mana barcha biladigan o'sha ichki ishlar vazirligi huzuridagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlari hamda tergov izolyatorlari, agarda bola biron bir qonun bilan ziddiyatga kirgan holatda yoki jazo ijro etish joylarida bolalarni huquqlari qanday ta'minlanyapti, bolani shart-sharoiti qanday darajada degan maqsadda monitoringlar o'tkazamiz. Va bizning hozirda faoliyatimizni bugungi kunda bolalarning vaziyati O'zbekistonda qanday degan masalada bir barometr bo'ladigan aniqlovchi vositamiz bu murojaatlar. Ya'ni hozirda eng asosiy yo'nalishimiz murojaatlar bilan ishlash bo'libdi. Va murojaatlar asosida aynan bola huquqlarini qaysilariga ko'proq ana shularni buzilish holatlari, ularni poymol bo'lish holatlariga yo'l qo'yilayotganligini aniqlay olamiz. Va masalan misol sifatida aytadigan bo'lsam, yarim yil ichida, mana 24-yilning 1-yarmida bolalar ombudsmani kotibiyatiga 471 ta murojaat kelib tushgan bo'lsa, undan 20%ini, deyarli 20%ini aynan shunday murojaatlar tashkil qilyaptiki, bolani oilaviy muhitga bo'lgan huquqini ta'minlanish masalasi. Bu masalaga menimcha yana suhbatimiz davomida yana to'xtalib o'tamiz. Ya'ni bu ham hozirda barometr, ya'ni qaysi hududda bolaning huquqi buzilyapti va qayerga ko'proq e'tibor qaratish zarur. Menimcha mana shunday masalan sizlarning vazifangiz faqat o'sha tegishli organlarga o'sha huquq bolalarning huquq buzilishi bo'yicha axborot kiritish, ya'ni jazoni natijasi bilan shug'ullanmaysiz. Masalan, taqdimnoma va ogohlantiruv kiritdingiz, lekin baribir bajarmayapti. Unda nima qilish mumkin? Bizni nazoratimiz davomli bo'ladi. Bu bitta ogohlantiruv yoki deylik taqdimnoma kiritish bilan yakunlanmaydi. O'z umuman oladigan bo'lsak, faqatgina oqibat bilan ishlash emas, ya'ni buzilgan huquq asosida. Mana ogohlantiruv nima? Mana misol keltiraman, deylik, Buxoro viloyatida mana barchaga ma'lum bo'lgan holat, ya'ni avtobusda bolalarni tashish bo'yicha shunday falokat yuz berdi. Bu bo'yicha bolalar ombudsmani nima qiladi? Aynan shu holat bo'yicha taqdimnoma kiritishdan tashqari butun respublika bo'yicha Ichki ishlar vazirligiga va maktabgacha va maktab ta'lim vazirligiga ogohlantiruv kiritish, ya'ni bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik. Chunki mana shu fakt yuzasidan bir qancha standartlar buzilgan. Tashish bilan bog'liq bo'lgan vazirlar mahkamasining alohida qarori bor, tartib bor. Ya'ni ikkita idora bu vazirlik bilan kelishgan holda tashish sharoitlarini ta'minlash kerak edi.
bu buzildi. Bunda bitta holat, ya'ni signal bo'lish kerakdi, butun respublikada tartibga solinish kerak. Mana shuni nazorat qilamiz. Ogohlantirish asosida bizga mana respublika bo'yicha bu sohada nima qilinganligi to'g'risida axborot beriladi. Va sizga aniqlik kiritmoqchi edim, Lazbek, biz axborot bermaymiz. Biz davlat organlaridan sohada qanday ish qilayotganligini, bola huquqlarini ta'minlash bo'yicha vazifasini qanday bajarayotganligi bo'yicha ma'lumot, axborot biz talab qilamiz. Biz talab qilamiz aynan parlament nazorati nuqtai nazaridan. Endi bunga asos bo'ladigan bizni asosiy qurolimiz bu qonunimiz. Xabaringiz bor, joriy yil 2-mart kuni bolalar ombudsman to'g'risidagi qonun qabul qilindi va uning doirasida bizni yo'nalishlarimiz, vakolatlarimiz aniq belgilangan. Juda muhim, ta'sirli, samarali vakolatlarimiz bor. Buni agar zarurati bo'lsa ta'kidlab aytib ketaman. Bu hattoki boshqa bizga hamkasb bo'lgan MDH davlatlari, yaqin davlatlarimizda qo'shni bo'lgan davlatlar hammasida ham bu vakolatlar yo'q. Aytib ketgan qanaqa huquqlaringiz bor? Aytib ketaman, mana monitoring doirasida bolalar ombudsmani har qanday bolalar muassasasiga to'g'ridan-to'g'ri kirib boradi. Hech kimdan ruxsat so'ralmaydi. Bevosita murojaat bo'ladi. Ogohlantirish ham shart emas. Yo'q, ogohlantirmaymiz ham. Nima uchun? Chunki tayyorlanmasligi uchun. Endi O'zbekiston sharoitida bunday praktika, tajribalar, amaliyotlar bor. Shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri kirib boramiz va biz o'rgangan vaziyat, ya'ni deylik, o'sha bolalar muassasasida konvensiyaga oid bo'lgan standartlarni qanday rioya etilganligi va milliy qonunchilikda bu bo'yicha belgilangan me'yorlarni bajarilish bo'yicha tekshiramiz. Jamoiz qanchalik katta askarlar buning uchun, misol uchun kuch kerak-ku? Resurslarni. Resurslaringiz bo'lishi kerak-ku? Resurslar endi aytganda to'g'ri, kam deb tuyuladi. Hozirda biz 9 ta shtat doirasida ish tashkil qilganmiz. Kotibiyatimizda 2 ta sektor, ya'ni biri murojaatlar bilan ishlash sektori va yana bir sektorimiz monitoring tahlillarini amalga oshirish bo'yicha matbuot kotibimiz bor. Bundan tashqari, endi mana e'tibor bering, bizni vazifamiz muvofiqlashtiruvchi faoliyatni amalga oshirish. Biz ijro organi emasmiz. Biz ijro organlarini o'z vazifasini bajarishini talab qilamiz. Shu yerda hozir so'zingiz boshida aytdingizda, murojaatlarni yig'ayotganingiz va ularni dinamikasi o'zgarayotgani, raqamlarni keltirdingiz. Murojaatlardan tashqari ham mediani, ommaviy axborot vositalarini kuzatib borasizlarmi? Albatta. Va biz bilamizki, xohlaymizmi yo'qmi, bu endi amaliyot shunaqa, bolalar huquqining buzilishi bilan bog'liq juda ko'p voqealar, hodisalar, insidentlarni markazgacha yetib kelmasligi O'zbekistonda uchraydi-da. O'tgan haftada to'g'riroq, jurnalist Shokirjonov yozib qoldi. Pastdarg'om tumanida shu yilning sentyabrda boshida maktabda 114 maktab deyilgan bu o'quvchilari bir-biri bilan tortishib, urushib, biri ikkinchisini o'ldirib qo'ygani haqida yozyapti Shokirjon. Men buni biror bitta markaziy ommaviy axborot vositalarimizda yoki televideniyada ko'rganim yo'qman, yoki qaysidir huquq tartibot organlarining chiqishlarida shu nazoratga olindi yoki jinoiy ish qo'zg'atildi degan ma'lumotni o'qimadim. Shunaqa xabarlarga qanday yig'iladi, qanday jamlanadi? Mana shuni xabarlarni olish tabiati nimasiga, algoritmini tushuntiraman. Vakolatimiz doirasida birinchi navbatda mana o'ziga xos noyob, boshqalarda bo'lmagan vakolat deylik hamkasblarimizda, bu huquq muhofaza qiluvchi organlar va sudlar bilan hamkorligimiz qanday yo'lga qo'yilgan? Bolalar sog'ligiga, hayotiga, jinsiy erkinligi va daxlsizligiga qarshi sodir etilgan har qanday jinoyat bo'yicha surishtiruv, tergov organlari va sud organlari bizga xabarnoma yuboradi. Shart berish kerak. Shart. Bu qonundan ko'rsatilgan. Hammasi bo'yicha ma'lumot bor. Ma'lumot bor, ya'ni biz aynan ana shu orqali ham, to'g'ri, shunday tuyulishi mumkin, bu juda ham katta massiv ma'lumot. Bolalar ombudsmani uni hammasini tahlil qilish imkoniyatiga ega emas, lekin birinchidan bu preventiv chora, ya'ni biz mana shu respublika darajasida eng olis tumanda bo'layotgan bolaga qarshi sodir etilgan jinoyatni yurituv qanday olib borilayotganligi haqida xabardor bo'lamiz. Va bu shunday jinoyatlarni deylik, mana xushnud biladi, deylik asossiz rad qilinishi,
qo'zg'atilmasligi yoki tugatilishi yoki uni noto'g'ri tergov olib borilib keyin hukm noqonli yoki asossiz chiqarilishi yuzasidan bu bizning preventiv nazoratimiz. Ya'ni xabardoma yuborishi bilan bizda aynan shu ish yuzasidan ana shu organ bilan aloqa yo'lga qo'yildimi? Biz mana shaxsan deylikman, ana shu tuman prokurori bo'ladimi, tuman tergov bo'limi boshlig'i bo'ladimi, aloqada har bir vaziyat to'g'risida xabardor bo'laman va ulardan so'rayman. Ya'ni mana shunday ko'rinishdi, siz aytganingizdek, biz xabar topmaymiz deysiz. Endi hamma holat ham ommaviy axborot vositalarida chiqishi yoki e'lon qilinishi hamisha ham maqsadga muvofiq emas, chunki umumiy aytishim mumkin, jinoyatchilik nuqtai nazaridan, jinoyatchilik dinamikasi nuqtai nazaridan juda jiddiy katta bir o'zgarish, o'sish hozirda kuzatilmayapti. Bu holatlar haqida qanchalik ko'p xabar berilsa, qandaydir bir noto'g'ri talqin yuzaga kelishi mumkin, ya'ni juda ham ko'p ekan degan ma'noda. Lekin siz aytgandek, ommaviy axborot vositalarida ko'plab holatlar aniqlanadi. Bu hattoki hali bu bo'yicha tegishli organlar chora ko'rmagan holatlar ham bo'ladi. Mana shularni biz tezkorlik bilan nazoratga olamiz va bu bo'yicha barcha to'g'ri tartib-taomilni rioya qilinishi bo'yicha kuzatuvni olib boramiz. Men buni nima uchun keltirdim? Bizda ayrim odamlar maktablarda o'quvchilar bilan bog'liq bo'lgan voqealarda insidentlarni siyosiylashtirishga harakat qiladida. U yerda umuman siyosiy bir masala bo'lmasa-da ham siyosiylashtirishga harakat qiladi. Maishiy muammo bo'lsa, uni ham siyosiylashtirishga harakat qiladi. Men aytayotganimki, bir o'tgan oyda, mana sentyabr tugayapti. Men uchun ikkita katta shunaqa bolalar bilan bog'liq bo'lgan, men eshitganim, kuzatib boraman doim ravishda, hodisa shu bo'ldi. Birinchisi o'sha Pastdarg'omdagi bolalarni maktabdagi bir-birini o'ldirib qo'ygani bilan bog'liq hodisa yuz berdi. Ikkinchisi Chilonzordagi 188-chi maktabdagi maishiy hodisa, yana qaytarib aytayapman. Bu har qanday maktabda bo'lishi mumkin bo'lgan hodisa yuz berdi-da. Lekin biz bu yerda bola o'limi bilan bog'liq bo'lgan holatga bizning matbuotimiz ham bizni nima e'tiborimiz ham qaratilmadi-da. Bu yerda haqiqatan ham u ham e'tiborli bo'lishi kerak. E'tibor qaratilishi nuqtai nazaridan boshqacharoq bir vaziyatga ko'proq shovqin solindi. Shuni bir men uchun shu narsa sal tushunarsizroq bo'ldi. To'g'ri, mana agarda umumiy oladigan bo'lsak, manzarani oladigan bo'lsak, O'zbekistonni aholisi nuqtai nazaridan, hududlarda o'sha aholini zich joylashganligi nuqtai nazaridan, u yerda sodir bo'layotgan jinoyat, huquqbuzarlik yoki shu maktablardagi xususan zo'ravonlik holatlari u darajada katta emas. Lekin unga qanday baho berish, ularni olib kontekstdan ularga bir bo'rttirib qandaydir ruhiyat yoki nima bag'ishlash, u albatta qandaydir bir manfaatlar nuqtai nazaridan bo'lishi mumkin. Lekin bu odatdagi maishiy holatlar. Siz aytgan birinchi holatda ham albatta salbiy oqibat bilan fojiali voqea shunday yakun topyapti. Lekin bu ham bolalar o'rtasidagi, voyaga yetmaganlar o'rtasidagi jinoyatchilik holati xolos. Ikkinchi holat esa bu o'qituvchi va o'quvchi o'rtasidagi maishiy ziddiyat bo'lib o'tgan va bunda o'qituvchini umuman odob-axloq, o'qituvchilik vazifasi, pedagogik vazifasiga zid ravishda bolaga zo'ravonlik qilganligi fakti xolos. O'zi nima bo'lgan? Shu 188-chi maktab. Shu haqda bir gaplashing. O'zi hali qog'ozga o'rab aylantirib, yopib, tugatganlarda o'zi nima bo'lgan deb ochiqlab qo'ya qoldingiz. Nima bo'ldi? Odatdagi holat, mana holatni banalligi nimadan iborat? Mana siz shug'ullanyapsiz, shug'ullanganim uchun aytaman, qanday bo'lgan? Ya'ni bu ayol, ana shu zo'ravonlikka yo'l qo'ygan ayol, ana shu 188-chi maktabga qabul qilinib, sinov muddati doirasida birinchi ish kuni bo'lgan. U ana shu o'quv ishlari bo'yicha mudir sifatida, mana oddiy tilda aytgan zavuch deb aytamiz, zavuch sifatida qabul qilingan. Lekin aynan shu kuni rus tili o'qituvchisi bo'lmaganligi sababli unga darsga kirish aytilgan. Rus tili o'qituvchisi kimi qolgan? Rus tili o'qituvchisi bo'lmaganligi uchun o'rniga kirgan. Endi odatda biz bilgan, kuzatgan zavuchlarni o'zini tutish nima deydi?
yo'nalishni bilamiz, ya'ni tarbiya berish nuqtai nazaridan. Ya'ni tanbeh berib, o'qituvchidan ko'ra ko'proq tarbiyachi. O'qituvchilik emas, tarbiyachi ko'rinishdi. Kirib, mana shu o'zini qo'pol qilib aytgan zavchligini namoyish qilishni boshlagan. O'zini ma'muriy qudratini ko'rsatdi. Ma'muriy qudratini ko'rsatishni boshlaganda bu bola xuddiki unga shunday nima deydi, quloq solmagan inson bola sifatida shunday namoyon bo'lgan. Namoyon bo'lgan va agarda bu rus tili dars bo'lmaganda boshqa dars bo'lganda ham xuddi shunday. Albatta, har qanday darsda bo'lishi mumkin bo'lgan. Shu bolaga tanbeh berganda go'yoki u zavuchni nazarida bola quloq solmadi, uni yaxshilab jazolash kerak degan fikrga kelgan va uni jazolash uslubi mana shunday ko'rinishda. Umuman yo'l qo'yib bo'lmaydigan nomaqbul bolaga zo'ravonlik, jismoniy zo'ravonlik ko'rinishda bo'lgan. Va bu albatta hech qanaqasiga bu insonni oqlamaydi. Hozirda bu bo'yicha Chilonzor tumani ichki ishlar bo'limida tergovga qadar tekshiruv ketyapti. U ayol 7 sutkaga qamalibdi-ku, boshqa ishi bilan. Ikkinchi holat, bu seriyali holat desak bo'ladi. 23 sentyabr kuni bu holat, insident sodir bo'lgan bo'lsa, 188 maktabda shu ertasi kuni 24 sentyabr kuni u ayolni ona sifatida, shu o'quvchini ona sifatida xuddi o'zining hamkasbi chaqirgan. Ya'ni qiz bilan bog'liq bo'lgan qandaydir masala yuzasidan va kelganida shunday boshqa maktabga yana bitta konflikt yuz bergan. Xuddi boshqa konflikt yuz bergan, ya'ni o'zini qizini unga bo'lgan e'tirozi yoki tarbiyasi borasida aytilgan gaplarga qarshilik ko'rsatib, mana shunday jismoniy kuch ishlatgan o'zini hamkasbiga. Jismoniy kuch ishlatgandan keyin Milliy gvardiya xodimlari va ichki ishlar xodimlari yetib kelgan. Ularga ham qarshilik ko'rsatgan, ular bilan ham tengma-teng mana shuni jismoniy kuch ishlatib kurashishga harakat qilgan. Ya'ni va shunday harakatlar uchun ma'muriy huquqbuzarlikni tegishli o'y demak 7 sutkaga umuman boshqa holat uchun. Umuman boshqa holat uchun. Bu 188 maktabdagi hali qadar tekshiruv olib boryapti. Chunki mana o'zingiz bilasiz, ekspertiza tayinlangandan keyin unga ma'lum muddat zarur. Ekspertiza bu yerda bolaga yetkazilgan zarar darajasini aniqlaydi. Va shundan kelib chiqib, keyin jinoyat ishini qo'zg'atish yoki boshqa bir javobgarlik tortish masalasi hal qilinadi. Lekin Rossiyadagi ommaviy axborot vositalari juda ham bir provokatsion chiqishlar qilishyapti. Aynan bu borada, hattoki Mariya Zaxarova bizdan O'zbekistondan bizga tushuntirish so'radik degan bir bayonotlarni ham berdi. Ya'ni bu u bittigina savolim, shu yerda aniqlashtiruvchi savol. O'sha zo'ravonlik ishlatilgan maktab o'quvchisi O'zbekiston fuqarosi bo'lganmi? Aynan O'zbekiston fuqarosi. Unda unga nima yetkazgan? Zarar yetkazgan. Zarar yetkazgan deb gumon qilinayotgan zavuch O'zbekiston fuqarosi. Zavuchimiz ham O'zbekiston fuqarosi. Ya'ni O'zbekiston fuqarosi, O'zbekiston fuqarosi bilan O'zbekiston hududida. O'zbekiston hududida O'zbekistondagi maktabda kelisha olmay qolyapti. Faqatgina dars rus tili fani bo'lgani uchun o'zicha Rossiyadagilar odamni ensasini qotiradigan bir munosabatlarga kirishyapti. Endi maishiy zo'ravonlik holati, ya'ni maktab hududidagi maishiy zo'ravonlik har qanday darsda bo'lishi mumkin bo'lgan holat. Shu narsani so'rab ketay endi. Xohlasangiz ombudsman sifatida emas, nima o'zingizni fuqarolik pozitsiyasi sifatida aytsangiz bo'ladi-da. Men juda ham yomon ko'ramanki, biror bir hodisa yuz bersa, shunaqa rezonansli hodisa yuz bersa, ba'zi bir odamlarni Putin pomagi, Washington qayoqqa qarayapti, Brussel nimaga e'tibor qilmayapti degan nimalari kuchaydi-da men nazarimda oxirgi paytda. Tashqariga apellyatsiya ko'rsatish. Bu nima, qanaqadir signal bermayaptimi? Biz nima, bizni o'zimiz muammolarimiz hal qila olmaymizmi? O'zimizni huquq idoralarimiz bizdagi yuzaga kelayotgan shunaqa bahsiy hodisalarda yetarli va adolatli qaror chiqara olmaydimi? Bunday holatlarda qonunda ko'zda tutilgan tartib bor. Va qonun doirasida, O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi doirasida har qanday nizoni, har qanday konfliktni hal qilish imkoniyati bor. Va buni mana deylik boshqa narsada emas, bevosita o'zimiz faoliyatimizda shu bolalarga bo'layotgan zo'ravonlik yuzasidan ko'rib chiqilgandan keyin qo'llanilayotgan huquqiy choralarda ham shuni ko'ryapmiz. Ya'ni har qanday vaziyatni qonun doirasida hal qilish imkoniyati bor. Agarda qandaydir boshqacha kontekstdan yulib olib qilinayotgan harakatlar bo'lsa, bu hozirda huquq amaliyoti passiv yoki yetarlicha ishlamayotganligidan dalolat emas. Bu faqatgina kimnidir subyektiv
munosabati va fikri. Men buni nima uchun aytibmanki, mana uzoq yillar O'zbekistonga nisbatan e'tiroz bildirib kelgan bola huquqlari, bolalarni mehnat majburiy mehnatga jalb qilish bilan bog'liq bo'lganda, buni tashqaridagilar kelib hal qilib bergan yo'q-da. O'zimizda siyosiy iroda bo'ldi, o'zimizda xohish paydo bo'ldi, o'zimizda resurslar paydo bo'ldi va shuni amalga oshira oldik demoqchiman-da. Men aytayotganimki, tashqaridagi bosim faqatgina teskari effekt beradi. Ijobiy effekt bermaydi. Bo'libki, O'zbekistondagi menimcha yaqin o'tmishda bolalar mehnatidan-da og'irroq va yechilishi qiyin bo'lgan masala yo'q edi. Biz shuni ham yechdik, o'zimizni kuchimiz bilan yechdik. Shu haqda gaplashaylik, bolalar mehnati qanaqa ahvolda? O'tib ketmaslik, o'tib ketib qolmaylik. Boyagi mavzuda, yana o'sha to'g'ri, juda ham jahlim chiqyapti-da, o'sha Rossiyani munosabati. Va bu birinchi. Nimaga jahlingiz chiqsa, siz nimaga yozmadingiz shu narsani so'rab qo'yaman. Aynan Lolazorda aytish uchun yozmadim. Yaxshi savol. Men ham yozmoqchi edim-u, haliga emotsiyalarimni o'shaning uchun to'xtatdim hozir. Hozir, demak, sovuqqonlik bilan fikringizni aytasiz. Ha, xuddi shunaqa. Bu birinchisi emas, eng qizig'i bu o'sha umuman til bilan bog'liq, bilasizmi, til va din juda ham nozikda, ya'ni odamlarni jumbushga keltirish uchun juda oson til va dindan foydalanishadi. Shuning uchun Rossiya tomoni til bilan bog'liq holatlarda, rus tili bilan bog'liq holatlarda juda jazavaga tushadi va o'zini xalqini provokatsiya qilishga harakat qiladi. Biz emas, o'zini xalqini provokatsiya qilishga harakat qiladi. Masalan, bir xabar chiqqanda rus tilida ish yuritishni davlat tashkilotlarida to'xtatish haqidagi tashabbus qilinganda ham Rossiya tomoni jazavaga tushib, biz so'rov qilamiz deb o'shanda ham Zaxarova munosabatlar bildirgan. Kamilov juda bosiqlik bilan, vazni bilan joyiga qo'yadigan bayonot berganda gradasi. Xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Bu bizning ichki ishimiz ma'nosida va umuman bu birinchisi emas, shuning uchun Rossiyadagilarga bir murojaat sifatida ham umuman o'zimizni xalqimizga eng avvalo murojaat. O'rtoqlar, bunaqangi provokatsiyalik uchmanglar. Eng mana Alisher Qodirov shunaqa bayonot berdi, Sherzodxon Qudratxo'ja va boshqa faollar ham aytdi va meni juda ham xursand qiladigani, bir tomondan faollarimizni o'zi ham bu haqda munosabatlarini ko'proq berishni boshladi. Ya'ni voy o'rtoqlar, o'zimiz ichki ishimizni o'zimiz hal qilamiz. Tepadan turib Rossiya yoki boshqasi aralashma degan ma'noda va biz ham xuddi shu gapni aytamiz. Buni xohlagancha, xohlasa bloger aytyapti deb qabul qilsin, xohlasa amaldor aytyapti deb qabul qilsin. Biz o'zimiz ichki ishlarimizni o'zimiz hal qilamiz va Rossiya bir gram ham aralashmaslik kerak bizning ishimizga va bunaqangi bayonotlar, bunaqangi provokatsiyalar va bizdan nimadir talab qilib so'rov yuborishini o'zi bizga nisbatan hurmatsizlik, shuning uchun haddini bilgani ma'qul. Biz o'zimiz o'zimizni ichki ishlarimizda, o'zimizni fuqarolarimiz bilan bog'liq holatda bemalol hal qila olamiz. Sizlarning yordamingiz kerak emas va ilohim yordam bermanglar ham. Qancha bizlarda uzoqroq tursanglar, aynan mana shu masalalarda savdo sotiq bu o'z yo'liga nima deydi, hamkorlik qilaveramiz istalgan davlat bilan, lekin bunaqada bizdan uzoqroq yursanglar yana ham yaxshiroq bo'lar edi. Men o'sha sizning boyagi javobingizdan shunaqa narsa tushundimki, ya'ni davlatda aniq pozitsiyasi qonun doirasida bo'lishi kerak va keskin nimadir qilish unchalik ham talab qilinmaydi demoqchi bo'ldingizmi deb tushundim. Nazbek, bu biz har kuni to'qnash keladigan, mana masalan sizga manzara uchun aytaman, deyarli 20% bizga kelayotgan murojaatlar bolalarga nisbatan oilasida, maktabda, maktab tengdoshlari o'rtasida bo'layotgan zo'ravonlik haqida. Ya'ni mana shunday murojaatlar kabi shunday kes xalos. Ya'ni har qanday hududda, har qanday maktabda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan maishiy darajada sodir bo'lgan, lekin huquqiy hal qilinishini talab qiladigan kes. Buni siyosiylashtirish umuman o'rinsiz. Demak, siz bu naqa holatga sal sovuqqonlik bilan qarash tarafdorisiz. Vazminlik bilan. Vazminlik bilan demoqchi. Vazminlik bilan va qonun doirasida hal qilinishi tarafdori. Bu millatlararo adovatga sabab bo'ladigan voqea emas. Umuman milliy adovat yo'q bu voqeada. Bu voqeada xuddi boy aytganimizdek, jismoniy tarbiya darsida ham bo'lishi mumkin. Har qanday darsda bo'lishi mumkin. Istalgan uni o'rnida umuman millatini farqi yo'q. Istalgan bola bo'lishi mumkin edi. Umuman bir nima deydi, boshqa bir millatga nisbatan O'zbekistondagi adovat emas. Bizda juda ham yaxshi tinch totuvlikda to'g'ri yashashadi. Majburiy mehnat masalasida 2017-yildan boshlab agar qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonda eng katta muammolardan biri
bolalarni qishloq xo'jalik ishlarida, xususan paxtada majburiy ishlatish bilan bog'liq bo'lgan ota-onalarni ta'siri asosida yoki undov asosida maktabni, mahalliy hokimiyatlarni xatti-harakatlari oqibatida, lekin bu ishga tizimli ravishda chek qo'yildi davlatning irodasi, qat'iy xohishlari tufayli. Lekin biz bilamiz, murojaatlar kelishda davom etyapti, biz nazorat qilamiz, monitoring qilamiz deyapsiz. O'zi oxirgi marta shu paxtaga bolalarni majburiy jalb qilish masalasi qachon kuzatildi, qachon qayd etildi? Monitoring masalasidami yoki kimdir sizga murojaat qilgan holatidami? Shaxsan men aytayin, oxirgi 2-3 yil ichida ijtimoiy tarmoqda biror chiqqan yo'q. Ijtimoiy tarmoqda yoki men shu har zamonda qishloqqa borib turganimda hali ko'rganim yo'qman, eshitganim yo'qmanda, balki ombudsman bu masala bo'yicha kengroq va chuqurroq borib kelgandi. Albatta, mana siz to'g'ri ta'kidladingiz, biz eng katta yutuqlarimizdan bemalol har qanday hamjamiyat oldida xalqaro darajada maqtanadigan natijamiz, ya'ni bolalar mehnatiga, ya'ni ma'muriy tizimli bolalarni majburiy mehnatga jalb qilishni to'laqonli uzil-kesil barham berilganligi. Bu bo'yicha bu natija barcha xalqaro tashkilotlar tomonidan e'tirof etilgan. Shu jumladan biz bevosita hamkorlikda ishlaydigan asosiy xalqaro hamkorimiz bu UNICEF tashkiloti. UNICEF tashkilotini ham ana shu O'zbekistonda bolalar holatini tahlili xabaringiz bo'lsa, bir necha yilda shu tahlili chiqadi va shunday tahlilida ham, mana so'nggi tahlilida ham e'tirof etilgan bu konstatatsiya, ya'ni fakt tasdiqlangan. Ya'ni bolalar mehnati dalalarga, siz aytganingizdek, biron bir paxta yoki boshqa masalada bolalarni olib chiqib majburiy ishlatish holatlari yo'q. Biz faoliyatimiz doirasida bunday holatlarni murojaatlar masalasida ham kuzatayotganimiz yo'q va monitoringda ham bunday holatlar aniqlanmayapti. Bu ham albatta juda ham muhim natija. Faqatgina mana aytishim kerak, alohida holatlarda bolalarni ma'muriy tartibda jalb qilish emas, ota-onalarni o'zlari tomonidan ularni hayoti, sog'lig'i, ta'limiga xalaqit beradigan, to'sqinlik qiladigan mehnat holatlariga jalb qilish bor. Bu bo'yicha bu endi aynan paxta bo'lishi ham shart. Paxta emas, duradgorlik. Shunday holatlar bo'lishi mumkin. Endi bu narsani ham misol uchun bunday vaziyatga deylik, bolalar ombudsman sifatida aynan konvensiya normalari doirasida qarash mumkin yoki bevosita o'sha O'zbekiston fuqarosi, shu o'zbek millatiga oid bo'lgan inson sifatida ham qarash mumkin. Ya'ni yillar davomida oilada bo'lgan tarbiya, shakllangan mana shu yashash tarzi bolalarni yoshlikdan mehnatga o'rgatishga va bolalarni o'sha oiladagi ota-onasi bilan birgalikda mehnat qilish ko'rinishlari keng tarqalgan. Buni biz inkor qila olmaymiz. Misol uchun qishloq sharoitida viloyatlarda, tumanlarda juda kuchli bolalar mehnatidan foydalanish holatlari bor, lekin buni qanday foydalanishligiga ham bog'liq. Ya'ni uni ta'limiga to'sqinlik qilib, deylik, maktabga yubormasdan turib, uyida dalaga jalb qilish holati, bu albatta bolani huquqiga zid va bunday holatlar bo'yicha shaxslarga, ota-onalarga nisbatan jazo choralari ham qo'llanilgan. Lekin bunday holatlar bo'lishi tabiiy. Lekin bu holatlar bo'yicha ham biz hozirda aholimiz bilan ishlash, aholimizga ko'proq tushuntirish ishlarini olib borish tarafdorimiz. Bu faqatgina huquqiy choralar bilan hal qilinadigan masala emas. Ya'ni tafakkurda o'zgarish bo'lishi shart. Mana shu o'rinda men bolaga bo'lgan munosabatni ildizi haqida gapirmoqchi edim. Mana savol bermagan bo'lsangiz ham, bugungi holatda bolalarga nisbatan sodir etilayotgan turli zo'ravonlik, unga nomunosib qandaydir vaziyatlar, ularning hammasini ildizi nimada? Bu jamiyatda bolani qadriyat sifatida qaralmasligida. Ya'ni yillar davomida bu bizni milliy qadriyat darajasiga, hattoki bu yanglish, ya'ni noto'g'ri talqin qadriyat urf-odat deb aytiladi, lekin qanday qilib qadriyat insonni, xususan bolani huquqlarini buzishga qurilishi mumkin? Bu qadriyat emas. Ya'ni bolani huquqlarini e'tirof etmaslik, uni bir inson sifatida e'tirof etmaslik, uni ovozi borligi, ovozini eshitmaslik yoki unga tanlov bermaslik, bu
O'zbekistonda uzoq yillar davomida shakllangan amaliyot edi, ijtimoiy norma edi. Endi bu haqida biz hozir yaqin paytdan boshlab so'nggi yillarda bu borada bolaga bo'lgan yondashuv, umuman paradigma o'zgarishi kerak degan signal davlat tomonidan berilyapti jamiyatga. Va jamiyatdan unga javoban munosabat bo'lishi uchun hali vaqt bor. Bizni quvontiradigan holat, mana masalan Otabekka siz aytdingiz, ommaviy axborot vositalaridagi holatlar. Biz tomonimizdan bu narsa bayonot sifatida beriladimi yoki ommaviy axborot vositasida shunday vaziyat yuzaga keladimi? Jamiyatda biz shuni kuzatyapmiz, fuqarolarimiz tomonidan, shu jamiyat vakillari tomonidan qattiq murosasizlik bildirilyapti. Ya'ni bolaga nisbatan zo'ravonlik holatida jismoniy kuch ishlatish borasida. Qachonki bir necha yil avval ham bu normallashgan munosabat edi. Ya'ni qaralardiki, bolaga zo'ravonlik deylik, jismoniy zo'ravonlik oilada tarbiya usuli sifatida qo'llanilishi, ota-ona uradi, o'zini farzandi, bu oila, aralashmang. Kalta yeb katta bo'lsa yaxshi bo'ladi. Shunday, ha, ya'ni mana shunday ijtimoiy norma darajasidagi tushunchalar edi. Hattoki mana shunaqa bir nima deydi? Xunuk maqollarimiz bordi, mana o'zbekni kichigi kuchigi deymiz. Ya'ni uni hech bir huquqi borligi haqida hech narsada tan olinmaydi. Ya'ni nimaiki qilsa bolaga nisbatan mumkin, chunki u bir mustaqil hali inson emas, bir kichkina odam. Uni unga bog'liq bo'lgan hamma qarorlarni ota-onasi qabul qilishga haqli deb qaraladi. Shuning uchun ham bugungi kunda mana ota-onalar tomonidan bolalarga o'tkazilayotgan turli jismoniy va boshqa zo'ravonlik holatlarida biz hamisha bola, qonun va davlat himoyasi degan signalni beramiz. Ya'ni bola ham xuddi sizdek, siz yosh katta inson bo'lsangiz, xuddi sizdek fuqaro va uni konstitutsiyada va qonunlarda kafolatlangan huquqlari bor. Mana shu huquqlarini buzishga hech kim haqli emas, hattoki uni ota-onasi ham. Mana shu munosabatni, tafakkurni shakllantirishimiz kerak. Men bitta narsa aytib ketayin. Oxirgi 2 yilda, haqiqatan 2 yilda mana kuzatib boraman doimiy ravishda jamoat joylarida, jamoat transportida yoki hattoki bir qanaqadir muassasalarda ham bolalarga nisbatan, ayniqsa qizlarga nisbatan tegajog'lik, xususan jinsiy tegajog'lik holatlari avvalgidek uyat bo'ladi. Aytsak, o'zimiz aybdor bo'lamiz, ya'ni o'zini o'zi aybdor qilish masalasi ham bo'lganku uzoq yillar davomida normaga aylangan degan narsalar sekin-sekin yo'qolyapti. Men aytmoqchi bo'layotganimki, biz shu haqdagi xabarlarni ko'proq eshitayotganimiz, ko'proq guvoh bo'layotganimiz bu vaziyat yomonlashib borayotganidan emas deb o'ylayman. Bu qaytanga odamlar endi shu paytgacha toqat qilib kelgan, xususan bolalar toqat qilib kelgan, otasiga aytmagan, onasiga aytmagan holatlarni ochiq jim turmasdan ochiq aytishni boshladi. Bu menimcha tektonik o'zgarish deb hisoblayman. Shu to'g'risida bir gapirsak, chunki bizda shu paytgacha mana bizda ijtimoiy tarmoqlarda ham men taniyman, gaplashganda ham menga shunaqa 6 yoshimda shunaqa ish qilishgan, 9 yoshimda shunaqa ish qilishgan, 12 yoshimda shunaqa gap menga yomon ta'sir qilgan, haligacha shu og'ir o'tkazaman men eslasam nima bo'ladi degan narsalar bor-da, lekin hozir shu narsaga oddiy misol shunaqa bo'ldiki, mana xotin-qizlarga zo'ravonlik bo'yicha javobgarlik kiritildi qonunchiligimizga va shundan keyin maishiy zo'ravonlik bo'yicha, va o'shanda statistikalar e'lon qilinganda ayrim izohlarni o'qisak, statistika e'lon qilindiki, masalan, bir yilda 3000 ta murojaat tushdi, munchasi jazolandi, misol uchun maishiy zo'ravonlikka uchraganlarga muncha order berildi, huquqiy himoya berildi degandan keyin, ana qonun qabul qiluvdinglar, ilgari bunaqa narsa yo'q edi-ku, mana endi ko'payib ketdi, aksincha teskari effekt berishni boshladi degan bir gaplarni ham o'qiyapmiz-da, shularga tushuntirish kerakki. Biz kasalni aniqlab davolashni boshladik. Bunaqa yo'q, ilgari yopiq bundan ham ko'p bo'lgan, faqat hech kim gapirmagan, bunga hech kim og'iz ocholmagan, bolalarni paxtaga chiqqani haqida hech qayerda o'qimaganmiz. Ha, bu degani hamma maktabda degani emas edi-da, hamma vaqtda deydi. Albatta, O'zbekistonda bu borada buni e'tirof etish kerak, siyosiy yondashuvni va bu masalani
tabu doirasidan chiqarish zaruratini e'tirof etilganligi va siyosiy iroda bildirilganligi. Siyosiy iroda nafaqat qonun nuqtai nazaridan, ya'ni qabul qilingan qonunlarda, balki jamiyatga mana shu kuchli murosasizlikni shakllantirish bo'yicha har qanday ko'rinishda biz kompleks choralar qilamiz. Mana shu narsani translyatsiya qilinayotganligining o'zi juda ham muhim va siz aytganingizdek, statistika aslida nima haqida? Statistika bu holatlar o'sha nima deydi, yopiq ko'rinmas zonadan chiqqanligi, latentdan aniqlanganligi, e'tirof etilayotganligi va u bo'yicha qonuniy choralar ko'rilayotganligidan dalolat. Va ana shu qonun doirasidagi man aynan bolalar komponenti haqida gapiraman, ya'ni 2023 yilda qabul qilingan xotin-qizlar va bolalarning huquqlarini ishonchli kafolatlash, ya'ni ishonchli kafolatlash to'g'risidagi qonun hujjati doirasida juda ham ko'p qonunlarga o'zgartishlar kiritildi va qonuniy choralar qat'iylashtirildi. Buni doirasida bolaga nisbatan sodir etilgan shu jinsiy jinoyatlar uchun juda ham qat'iy choralar, samarali choralar ko'zda tutildi. Ya'ni deylik, bolaga nisbatan har qanday ko'rinishdagi jinsiy zo'ravonlik jinoyatini sodir etgan shaxslar, ularga nisbatan jazo qo'llanilganda biron bir ularni yumshatuvchi, yengillashtiruvchi chora qo'llanilmaydi. Ya'ni shartli hukm qilinmaydi, hukmi yengillashtirilmaydi jazosi, yoki boshidan qanday belgilangan bo'lsa, boshidan yakunigacha o'taydi. Deylik, o'sha 10 yil belgilangan bo'lsa, 10 yil to'liq o'tash masalasi va bu bo'yicha alohida reyestrni ham tashkil qilinganligi muhim. Ya'ni bolalar tashkilotlariga, muassasalarga bu insonlarni yana kelib shu faoliyatini takroran sodir etishga imkonni to'liq to'xtatilganligi masalasi. Bu juda ham muhim. Va oilaviy zo'ravonlik masalasida buni ham aytishimiz kerak. Qachonki oilada ayolga nisbatan zo'ravonlik bo'libdimi, tabiiy holda bolalarga nisbatan ham zo'ravonlik bo'layotgan bo'ladi. Biz buni guvohi bo'libmiz. Bizga bo'layotgan murojaatlarda hattoki mana Otabek aka siz aytganingizdek, insonlar dadillashdi, xabar berishyapti. Ya'ni oilasida bo'layotgan zo'ravonlik haqida, bolalar ota-onasi tomonidan yoki boshqa yaqinlari tomonidan sodir etilayotgan zo'ravonlik haqida xabar berishyapti. Masalan, bizga kelayotgan murojaatlarni bir jiddiy sezilarli foizi shaxsan bolalarning murojaatlari. Bolalar murojaat qiladi. Bolalar murojaatlar. Men avval shu narsani bolalar qilmasdim. Ko'pincha qaysi kanal orqali murojaat qilish mumkin? Bu kanallarimiz bolalar bilasiz, juda ham hozir progressiv internetdan yaxshi foydalanishadi. Bizni ana shu belgilangan elektron nimamiz bor, pochtamiz bor. O'sha elektron pochtamizga o'zini arizasini yuboradi, xabarni yuboradi. Alohida holatlar bo'ladi, tezkorlik bilan chora ko'riladigan ekstern, unda biz rasmiyatchilikni ham talab qilmaymiz. O'sha biz xabar olganimizdan bola bilan bog'lanib, shu joy o'zida nazoratga olamiz va tezkor choralarni ko'ramiz. Ishonch telefon raqamlari bormi? Bizning telefonimiz o'zi ishonch telefon desak bo'ladi, chunki to'g'ridan-to'g'ri telefon qilib, bu borada bolalarni o'zi murojaat qiladi. Demak, bolalar ham murojaat qilyapti. Shunday, mana hozir siz uchun bir yangilik bo'lishi mumkin. Juda ham ko'p bolalar turli masalalarda murojaat qilishadi. Ya'ni ana shu oilasidagi zo'ravonlikdan tortib, mana bizni Telegram kanalimiz va saytimizda agarda kuzatadigan bo'lsangiz, bevosita bolalar murojaatlarini alohida yoritamiz. Bu nima uchun qilamiz? Boshqa bolalar ham bilsin shunday huquqi borligini va huquqini tiklash uchun birinchi qadam bu murojaat ekanligini anglasin. Shuning uchun beramiz. Masalan, qanday masalalarda shu oilasidagi zo'ravonlik, bundan tashqari ko'plab murojaatlarimiz bor edi. Turmushga chiqishga majburlash. 16-17 yoshga voyaga yetmagan qizlarni turmushga chiqishga majburlash holatlari bo'yicha, ya'ni unashtiruv bo'ladi, erta unashtiruv, yoshi 7 kunga qadar mana shu turmushga chiqishga oila a'zolari, boshqa oila a'zolari tomonidan majburlash bo'yicha. Shunday murojaatlarimiz bor. Undan tashqari, afsuski, ko'p uchrayotgan hozirgi murojaatlar ota-onalar va shu bilan birgalikda bolalarni o'zi kelib, bu maktabdagi bullying holatlari. Mana shu bo'yicha bolalarimiz murojaat qilyapti va biz uchun bu muhim. Chunki bolani o'zi murojaat ham muhim, ham juda ham nima deydi, favqulodda holat deb bilamiz buni. Bola bilan alohida ishlaymiz va qonunimiz doirasida ham ko'rsatilgan, bola murojaat qilganda hech bir
holatda uni murojaatni qabul qilmaslik mumkin emas deb ko'rsatilgan. Bu bolaning kafolati. Ya'ni sen anonimsan, unaqasa byurokratiya so'ra, boshqa. Unday, demak, yo'ldan ketish mumkin emas, qonunan taqiqlangan. Bu bolalar ombudsmanining asosiy mandatidagi vazifasi hisoblanadi. Bevosita bolalar Xo'p, menga qiziqdi. Biz endi baribir yana sal realistroq qaravurishimiz kerak edi. Bu masalan Amerika emas yoki Yevropa emasdi. Bizda baribir o'sha bola mustaqil chiqib ketish degan tushuncha juda kamdan-kam holatda qaraladi. Bizda ota-ona bilan yashaladi, hattoki voyaga yetgandan keyin ham. Va bolalar ombudsmani buni qanday bir nazorat qiladi? Qaysiki bola shikoyat qildi, borasi barib oilasiga to'rim ota-ona bilan suhbat qilinadi, kerak bo'lsa javobgarlikka tortilishi mumkin. Lekin u bola barib ota-ona bilan qoladi-ku. Bizda masalan ota-onaning huquqidan mahrum qilish degan narsa menimcha juda amaliyotga kirgan narsa emas-da. Biz bolani olib qo'yib, bo'ldi, sen tamomsan deyilmaydi. Amerikada shartta olib qo'yadi bolasini. Lekin u barib qoladi. Da keyingi psixologik travmalarni orttirmaydimi? Sen chaqimchisan, sotqinsan, uydagi narsani chiqarding, ota-onangga yuziga oyoq qo'yding, ota-onangni seni oq qilama va hokazo degan gaplar bo'lishi ham mumkin-ku. Siz aytayotgan o'sha tafakkuri natijasida va buni oqibatidan qo'rqish. Aslida har bitta murojaat bo'yicha har bir bola bilan va uning oilasi bilan individual ravishda ijtimoiy ish olib boriladi. Bu qanday ish? Mana deylik, bola murojaat qildi. Shunday holat birinchidan albatta aniqlanadi. Haqiqatdan ham bolaga shunday zo'ravonlik fakti mavjudmi deb. Chunki bir qancha holatlar bo'ldi, uni ham aytish kerak. Shunday bir o'smirlik holatida, o'tish davrida bir ozgina fantaziyaga berilish holatlarida, hatto bo'lmagan holatlar haqida bir ota-onasiga achchiq qilib bergan murojaatli bolalar ham bo'ldi, hattoki buni o'rgandik, oxiriga yetdik. Lekin haqiqatan ham bolaga nisbatan shunday zo'ravonlik faktlari bo'lgan holatda mana xabaringiz bor, yaqinda senatimiz tomonidan ma'qullangan qonun, ya'ni bolalarni turli shakldagi zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonun. Va shu qonun doirasida qanday ishlash mexanizmlari nazarda turgan? Yaqin kunlarda umid qilamiz, bu qonun davlat rahbari tomonidan imzolangandan keyin bizda bir katta ishlash uchun bir dastak mexanizm bo'ladi qonun doirasida. Lekin hozir ham ishlayapmiz. Buni asosiy ijrochisi va shu bo'yicha ishchi organ hisoblanadi hozirda zo'ravonlikka va umuman har qanday murakkab ijtimoiy vaziyatlarga duch kelgan bolalar bilan ishlash bo'yicha ijtimoiy himoya milliy agentligi O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi bu demak tashkilot bevosita bu yo'nalishda alohida tarmog'i ham bor. Bu birinchisi ana shu deylik murakkab og'ir vaziyatda bo'lgan bolalar bilan ishlash bo'lsa, ikkinchisi alohida ta'lim ehtiyojiga ega bo'lgan bolalar bilan ishlash, ya'ni inklyuziv ta'lim. Mana shu ikkita tarmoqda ish yuritadi va har bitta bola bo'yicha shunday murojaat bo'yicha biz ularga so'rov yuboramiz. Masalan, bizga kelgan murojaat yuzasida juda hammasi tezkor tashkil etilgan. So'rov yuboramiz. So'rov bo'yicha har bir hudud ularda vertikal juda ham samarali tashkil etilgan, ya'ni respublikadan viloyatga, viloyatdan har bir tumanda inson ijtimoiy xizmat ko'rsatish markazlari mavjud. Va ana shu markazlarda psixologlar bor, psixologik tibbiy diagnostika qiladi bolani, bor o'rganadi. Bundan tashqari ijtimoiy xodimlari oilani o'rganadi va oilani holatiga qarab mana shu shu hududdagi mutasaddilar oilaga qanday yordam berish kerak. Maqsad siz aytganingizdek bolani ota-onasi bilan konfliktga keltirish emas. Chunki hattoki konvensiya doirasida ko'rsatilgan norma bor. Bola oilaviy muhit kafolatini davlat ishtirokchi davlat ta'minlashi shart. Qachonki agarda ota-ona yoki ota-onalik vazifasini bajarayotgan vasiylar va homiylar qachonki bolani manfaatiga zid harakatlarni muttasil ravishda sodir etsa, unga zo'ravonlik qilsa va bu o'z tasdig'ini qonunan ma'muriy tartibda olsa, o'shandan keyingina bolani oiladan olish masalasi hal qilinishi kerak yoki ota-onani ota-onalik huquqidan mahrum qilish masalasi. Bu bo'yicha statistikani ham baribir menimcha aytish o'rinli. Biz bu temani ko'p ham aytilmaydi deyiladi, sifra raqamlardan xabarimiz unchalik bo'lmaydi deb aytiladi. Lekin aslida mana oxirgi 2 yil so'nggi yilda 2000 dan ortiq ota-onalar ota-onalik huquqidan mahrum qilingan.
Va bu nima uchun sabablari jiddiy e'tibor bering. Mana siz yurist sifatida bilasiz. Bir insonni ota-onalik huquqidan mahrum qilish oson ish emas. Bizning jamiyatda bo'libmi? Ayniqsa va sud tartibida hal qilinadigan masala va sud ham bu eng oxirgi chora sifatida qo'llaydi. Ya'ni ota-onaga ishonch bildirish imkoniyati bormi? Ishonch bildiriladi. Hozirda mana bu yechimga o'sha oqibatga yetib kelmaslik uchun ana shu ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish markazlari tomonidan qanday ish olib boriladi? Zo'ravonlikka yo'l qo'ygan yoki bolaning huquqlarini buzayotgan yoki bolani qarovsiz qoldirib yoki qaramog'idan mahrum qilayotgan ota-onalar bilan alohida ishlanadi. Ota-onalarni korreksiya ishlari olib borilishi. Ya'ni bolani shu oilasiga yana munosib sharoitni yaratish, ya'ni ota-onasidan mahrum qilish emas, sharoit yaratish masalasi. Biz aytgan mana shu raqam esa u har qanday masalan bosqichdan o'tgandan keyin endi mumkin emas darajada. Nima eng ko'pi nimada? Eng ko'pi bolalarga nisbatan ota-onalik majburiyatini bajarayotgan shaxslarni jinoyatlar sodir etishi. Yoki ana bolaga nisbatan. Bolaga nisbatan. Yoki o'zini bevosita ota-onalik majburiyatini bajara olmaydigan holatda, deylik, narkologik yoki alkogolik nimada darajada bo'lsa, kasallangan bo'lsa. Mana shunday holatlar. Chunki qonunda ko'rsatilgan ota-onalikdan mahrum qilish shartlari ko'rsatilgan qaysi asoslarda mumkin. Faqat shundagina qilinadi bu narsa. U bolani taqdiri keyin nima bo'ladi? Mana ota-onalikdan mahrum qilingandan keyin bizda joylar yetarlimi? Masalan, bolalar reabilitatsiya markazlariga olinadimi yoki 2000 ta ota-ona mahrum qilingan deyilgani bu degan, demak, 1000 tadan ortiq bolaga nisbatan bu. Oddiy arifmetika bo'yicha 1000 tadan ortiq bolaga nisbatan chora ish taalluqlida. Demak, ular keyingi qayerga boradi? Protsess qanday bo'ladi? Jarayon qanday bo'ladi? Bunday bolalar alohida, masalan, ota-onalikdan mahrum qilindi degani, bola to'liq bolani ijtimoiy bolaga oid bo'lgan barcha majburiyatlar davlat tizimasiga o'tdi degani. Va davlat shu joyda bolani asosiy ana shu homiysi vasiysi hisoblanadi. Va bu vasiylik va homiylik organlari ana shu o'rtadagi asosiy bolani qonuniy vakili sifatida sahnaga chiqadi, maydonga chiqadi. Endi vasiylik va homiylik organlari ham hozirda ana shu hozir aytgan ijtimoiy himoya milliy agentligi tasarrufiga o'tkazilgan funksiya hisoblanadi va bu ham to'g'ri, chunki aydan hududda tumanda vasiylik va homiylik funksiyasini bajaradigan va ana shu oilalarga eng yaqin bo'lgan ijtimoiy xizmat ko'rsatadigan bo'g'in ana shular. Endi shu bolalar nima bo'ladi deysiz? Bu yetim va ota-onalik qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar toifasi. Bu bolalar ana shu toifadagi barcha ijtimoiy kafolatlar, ijtimoiy huquqlar bilan ta'minlanadi. Shu jumladan mana bolalar ombudsman sifatida ham bizni bir vazifamiz sifatida qonunimizda ham ko'rsatilgan, ya'ni yetim va ota-onalik qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga keyinchalik ana shu yoshiga yetgandan keyin uy joylar bilan ta'minlash masalasini nazorat qilish va bunda ko'maklashish. Bu borada ham ishlaymiz. Va bunday bolalar turli oilaviy muhitga joylashtirish masalasi. Mana siz aytasiz, bu bolalar qayerga ketadi deysiz. Mana bu masala ko'tarilganda yana bitta O'zbekistonda bir muhim yutug'i bo'lgan islohotni aytish kerak. Bu deinstitutsionalizatsiya jarayoni. Buni oddiy tilda aytadigan bo'lsak, institutsionallashgan tashkilotlarni, bolalar muassasalarini tugatib, u yerdagi bolalarni oilaviy muhitga, o'sha oilaviy muhitda bo'lgan muqobil mana shunday shakllarga joylashtirish. Ya'ni patronaj oilalari, farzandlikka berish, yaqin qarindoshlariga ana shu patronaj yoki boshqa muqobil shaklda topshirish bolani. Mana shunday ko'rinishda, mana e'tibor bering, o'sha 2021 yilda deinstitutsionalizatsiya jarayoni boshlangan bo'lsa, shundan 23 ta bolalar tashkiloti yopildi. Mehribonlik uylari, bolalar uylari va boshqa shunday yopiq izolyatsiyada bo'lgan tashkilotlar yopilib, u yerda joylashgan bolalar turli ana shunday oilaviy muhitda bo'lgan sharoitlarga joylashtirildi. Oilalarga berildi. Oilalarga, patronaj oilalariga va boshqa muqobil shakllarga o'tkazildi.
bu juda ham muhim. Bu yerdagi bir juda ham samarali institut bu oilaviy bolalar uylari. Oilaviy bolalar uylari mana ma'lumot sifatida aytish kerak, bugungi kunda O'zbekistonda 130 ta oilaviy bolalar uylari bor. Bular qanday tashkilot? Ya'ni tegishli tartibda o'sha oilaviy bolalar uylarini tashkil qiladigan nomzodlar to'liq tekshiriladi. Ularga qo'yilgan talablar bor. Ana shu talablarga javob berganligi qat'iyan tekshirilgandan so'ng bularga bolalar beriladi. Ana shu biz aytgan kategoriyadagi yetim va ota-onalik qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar. Buni bevosita mana monitoringlarda viloyatlarga borganda o'zim shaxsan shu oilalarni borib ko'rdim, sharoitlarini o'rgandim. Juda ham bolalarda o'zgarish katta. Ya'ni izolyatsiyada mehribonlik uyida o'sgan bola u oila nimaligini bilmaydi. Bu bola o'zini maishiy hayotdagi ehtiyojlarini qanday qondirish kerak, o'ziga o'zi qanday xizmat qilishni ham bilmaydi, chunki hamma narsa tayyor. Ovqati tayyor, qayerdan nima keladi? Oddiy mana biz kichkina bolaga deylik, mana bir so'm pul berib, mana yerda non olib ketgan narsani ham bilmaydi. Shu darajada ko'nikmalar mavjud emas. Ko'nikmalar, hayotga ko'nikmalar mavjud emas. Mehribonlik jamiyatdan ijtimoiy hayotdan uzilgan. Afsuski, yana bitta shunaqa yondashuv bor. Biz bunday bolalar bilan ishlashdi. Ya'ni men davlat qaramog'idaman, to'liq davlat hamma mani ehtiyojlarimni qondirish kerak degan boqimandalikni bir ko'rinishi sifatidagi fikrlash tafakkuri mavjud. Qachonki bolani birinchi navbatda o'sha konvensiya talabi sifatida biz eng muqobil oilaviy muhitini ta'minlashimiz kerak. Shunday, u hayotga reintegratsiya bo'lish kerak. U shunday vaziyatdan o'tdi. Qaysidir bolani ota-onasi vafot etdi, qaysidir ota-ona ota-onalik huquqdan mahrum etildi. Bu bolani aybi emas. Bola shunday og'ir vaziyatga keldi. Endi uni oilaviy muhitga qaytarishimiz kerak va ana shu 130 ta oilaviy bolalar uylaridagi bolalarni o'rganganda mana Qashqadaryo viloyatida, Sirdaryo viloyatida, Qoraqalpog'iston Respublikasida bevosita o'rgandim. Bolalarda bilasizmi, ijodda, sportda, ta'limda yutuqlar oshyapti. Va bu bolalar jamoasi-ku, masalan, 3 ta bola, 5 ta bola, 6 ta bola olingan bolalar uylari. Ular bir-biri bilan musobaqalashish, bir shunaqa o'zini bolalar hamjamiyati kichkina o'sha oiladagi va ana shu ota-onalarining mehr-muhabbati natijasida hayotni ham maishiy ko'nikmalarni egallayapti, ham oilaviy mehrni olyapti, ham ta'limida, sog'lig'ida yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti. Endi tanganing ikkinchi tomoniga qarasak-da, albatta yutuqlari ham yaxshi, lekin shunaqangi holatlarni ham uchratyapmizki, aynan shu farzandlikka boqib olib shu bolalar uyi oilaviy bolalar uyi sifatida keyin u bolalarni o'zini manfaati yo'lida yoki ularni majburiy mehnatga jalb qilishi yoki hattoki mana Xorazm misolida ko'rdik, fohishalikka jalb qilishi, o'sha Xorazm viloyatidagi adliya boshqarma boshlig'imidi, juda ham rezonans bo'ldi bu narsa. Undan keyin xuddi shunaqangi holat Qashqadaryoda ham menimcha qayd etildi. Bu ham chiqib keldi. Ya'ni u joylari ham bordi, ya'ni qizlarni olyaptida, undan tekin ishchi kuchi sifatida va g'ayri insoniy maqsadlarda foydalanish mumkin sifatida qilinyapti. Buni qanday oldini olish mumkin bu narsa? Mana shu siz aytgan fikrga munosabat sifatida aytaman. Birinchidan, bunday vaziyatlarni oldini olish imkoniyati bor. Bu qanday? Ya'ni biz buni taklif sifatida ham berganmiz tegishli tashkilotlarga, ya'ni bolalar uylarida o'sha bolalar uylarini tashkil qiladigan o'sha nomzodlarni yanada talablarini qat'iyroq tekshirish zarurati. Boshida aytish kerakki, bunday bolalar uylari tashkil qilinganida albatta balki mana shunaqa yo'l qo'yilgan xatolar bo'lgan. Ana shulardan xulosa qilib mana shu nomzodlarni shaxs sifatida yanada chuqurroq o'rganish. Bu insonlar aslida munosibmi mana shu bolalarni olishga? Chunki bu qarang, bu nafaqat bu bir qandaydir xotamtoylik ko'rsatyapti. Bu insonlarga har bir bola yuzasidan belgilangan maosh to'lanadi. Va har bitta bolani ta'minoti yuzasidan ta'minot pul beriladi. Ya'ni bu faqatgina o'zi qandaydir bir homiylik ko'rsatish emas. Bu bola oilaviy bola uyida bo'lgan bola davlat g'amxo'rligida
bo'ladi o'sha paytda ham. Faqatgina bu xizmat ko'rsatish instituti hisoblanadi. Shu ham ularni odamlarni jalb qilish mumkin-da, tekinani sifatida. Shu yerda qarz savol bermasak bo'lmaydi-da, qarang, o'sha Xorazm, mashhur Xorazmdagi o'sha yuz bergan g'ayri insoniy bir munosabatlar bolalar uyidagi tarbiyalanuvchilarga nisbatan, agar ildizlariga, yana bitta ildizlariga qaraydigan bo'lsangiz, bolalar uylariga homiylik yordam ko'rsatgan shular. Moddiy yordam ko'rsatgan. Balki yana bir ildizlar o'sha bolalar uylarini keyinchalik oila, kichik oilalar tashkil etish orqali tashkil etilayotgan yangi tipdagilarni ham yetarli darajada moliyalashtirilmayotganligi tufayli hamdir. Siz tushundim. Nima uchun televizor olib borib homiylik ko'rsatadi? Nima uchun oziq-ovqat olib borib krasovka olib bergan? Krasovka olib borib turib homiylik ko'rsatadi. Balki yetarli darajada moliyalashtirish bo'lmagandir. Bu tarafini hech mana o'z bitta savollaridan bittasi o'sha Xorazmdagi fojia, men fojia deb aytayapman, fojiadan qanaqa amaliy xulosalar qildi? Nima o'zgarishlar qilindi? Moliyaviy nuqtai nazardan, huquqiy nuqtai nazardan, ijtimoiy nuqtai nazardan. Mana birinchi navbatda nomzodlarga bo'lgan talablar oshirildi. Ya'ni nomunosib odamlarni bu tizimga kirishiga yo'l qo'yilmaslik bo'yicha filtratsiya masalasi. Ikkinchidan, siz aytayotgan masala, har bitta oilaviy bolalar uyiga tashkil etayotgan insonga yetarlicha har bir bola ortidan o'rtacha hozir bir insonni boqsa bo'ladigan darajadagi pul kirib boradi. O'sha qancha? Kim tomonidan belgilanadi shu? Bu davlat tomonidan belgilangan o'zining standarti bor. Buni qarang, bu qanaqadir ochiq manbalarda kriteriyalari belgilangan, ya'ni oziq-ovqatidan tortib kiyim-kechagigacha. Xuddi shunday, kiyim-kechagigacha. Chunki 7 yashar bolani xarajati bilan 16 yashar bolani xarajati juda katta farqi borda. Uning ehtiyojlarida ham juda katta farqi bor. Albatta. Minimumlar kim tomonidan belgilanadi? Kriteriyalar kim tomonidan belgilanadi? Minimumlar aynan o'sha oilaviy bolalar uylarini tashkil etish to'g'risidagi qonun hujjatlarida aniq ko'rsatilgan, ularga oid bo'lgan nizomlarda ko'rsatilgan. Bunda bu olgan odamlar o'z majburiyatini biladi. Endi siz aytgan holat, ya'ni ana shu Xorazmda bo'lgan holat, men sizga shu bo'yicha aytishim kerak, bugungi kunda 130 ta bolalar oilaviy uylari bo'ladigan bo'lsa, bunday holatlar deyarli hozir kuzatilmayapti. Bu nima deydi, guruch kurmaksiz bo'lmaydi degan masalada, lekin tizimli muammoni natijasi bu ham. Endi qarang, men sizga shu masalaga bir boshqa tarafdan qarashni bir tavsiya qilardim. Qandayki, bu deylik, qaramog'iga olib, ana shu pul evaziga oilaviy bolalar uyini tashkil qilgan, o'sha mehr ko'rsatishi o'ylagan inson deylik, o'sha berilgan vazifani suiiste'mol qildi. Lekin xuddi shunaqa bolalarni eksploatatsiya qilish holatlari nafaqat shunday begona insonlar, hattoki yaqin insonlar tomonidan ham sodir etilyapti. Ya'ni bunday holatlar ham bor. Ya'ni men aytmoqchimanki, inson faktori baribir bor. Nomunosib, bolaga nisbatan zo'ravonlikka moyil bo'lgan insonni har qanday deylik, o'sha tashkilotda yoki nimada muhitda ko'rishimiz mumkin. Afsuslanarli tarafi, bolalarga zo'ravonlik ularning eng yaqin muhitida sodir bo'ladi. Yoki oilasida, yoki maktabda, yoki ana shu yaqin qarindoshlar o'rtasida bo'libdi. Bolaning boshqa muhiti yo'q. Ijtimoiy muhiti faqat o'sha. Mana shu maydondagina sodir bo'libdi. Endi u holat albatta juda ham katta rezonansli va katta xulosalar chiqarish uchun sabab bo'ldi. Hozirda bu bo'yicha ana shu filtratsiya orqali va bevosita tizimli muttasil nazorat orqali bu uylar tashlab qo'yilmagan, hamisha ana shu ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan har bir hududda bu nazorat qilinadi, tekshiriladi, chunki ularning tasarrufiga o'tkazildi bu sistema, tizim. Bundan tashqari ungacha bo'lgan jarayonda xabaringiz bor, ana shu milliy gvardiya ham bu jarayonga jalb qilingandi, ya'ni tartibga rioya qilish, bolalarga shart-sharoitlarni yaratish masalasi ham hamisha nazoratda. Boshqa bitta savolim bor edi shu mavzuda. Bolalar ombudsmanida shunaqa vakolat bormi? Masalan, bolalarga nisbatan sodir etilgan jinoyatlar yuzasidan chiqarilgan sud hukmlaridan norozilik protesti bo'yicha, masalan o'sha yana o'sha Xorazm bo'yicha berilgan javobgarlik odamni kulgusini qistaydigan tarzda, ya'ni 2 yil faqat kechki payt 6 dan ertalabgacha uydan chiqmaslik, ya'ni uy qamog'ini boshqacha bir ozodlik cheklash deylik, ozodlik cheklashni boshqacha bir shakli qo'llanildi-da, vaholanki voyaga yetmaganlarga nisbatan jinsiy zo'ravonlik haqida gap ketyapti. U yerda to'g'ri, bu o'z xohishi bilan bo'lgan ish, u shunchaki
tergovdagi gaplarda, lekin biz bilyapmizki, sovg'a boryapti, u ma'muriy qaram, u o'sha hududdagi adliya rahbari bevosita uni qanaqadir nazorat funksiyalari bo'lishi mumkin, ro'yxatga olish, boshqa, ya'ni ma'muriy qaramlik elementlari bor. O'shanda bolalar ombudsmani qanaqadir reaksiya ko'rsata oladimi? Bunday vakolatimiz bor, mana qonun doirasida ko'rsatilgan vakolatlarimizdan biri bu. Biz o'rgangandan keyin, mana aytganimdek, bizga xabarnomalar va bundan tashqari sud protsesslarida bevosita ishtirok etamiz. Ana shu bolalarga oid bo'lgan, ularga qarshi sodir etilgan jinoyatlarni, bu yopiq protsesslar, lekin yopiq protsessda aynan bolalar ombudsmani vakolati bor, ishtirok etadi, ish materiallari bilan tanishadi, ulardan ko'chirmalar oladi va hokazo. Va o'rganish natijasida agarda qabul qilingan sudning qarori, hukm yoki fuqarolik tartibida qabul qilingan hal qulu qarori yoki ajrim bilan norozi bo'lsak, biz bu bo'yicha protest kiritish to'g'risida asoslantirilgan iltimosnomani xulosani kiritamiz prokuraturaga. Va bugungi kunda aynan shunaqa holatlar bo'yicha, mana jinsiy zo'ravonlik holati bo'yicha Samarqand shahrida bo'lgan ish bo'yicha mana misol sifatida aytishim mumkin. Bolaga nisbatan jinsiy zo'ravonlik bo'lgan va bunda tuman sudi, shahar sudi sudyasi sudi yetarlicha 19 yil beryapti. 19 yil muddatda bu yerda bir qancha holatlari bo'lgan va bu asosli, biz materialni o'rganganmiz, asosli deb hisoblaganmiz. Va aynan ayblanuvchi tarafdan sudlanuvchi tomonidan apellyatsiyaga berilganda, ish ko'rilganda apellyatsiya instansiyasi bu hukmni ortiqcha jazo, juda katta jazo deb hisoblab 15 yilga tushirgan. Va bu yuzasidan, bu asossiz bolaga nisbatan jinsiy zo'ravonlik va u yerdagi holatlardan kelib chiqib, biz bunga eng qat'iy jazo berilishi to'g'ri edi degan ma'noda bosh prokuraturaga kiritdik o'zimizni xulosamizni. Bosh prokuratura qo'llab-quvvatladi va protest kiritdi. Viloyat sudiga hozir mana bu ish keyingi bosqichda ko'rilyapti. Xorazm viloyati bo'yicha voqeasi bo'yicha xulosaga kelish, endi aslida aytishim kerak, o'sha paytdagi holat sudda ko'rilib, apellyatsiya instansiyasida ko'rilib, yana oliy sudga borib qaytib kelgandan keyin men mandatga kirgan edim, ya'ni vaziyat ushbu bo'lgan. Post faktum bu holat bo'lgandan keyin siz lavozimga kelgan paytingizda bu ish kelganda o'sha yakuniga yetgan edi. Lekin aynan ana shu qayta ko'rib chiqilishida shahar sudida bolalar ombudsman sifatida ishtirok etganman va aytishim kerakki, afsuski o'sha paytda sud shu paytda mavjud bo'lgan amaldagi qonun doirasida, ya'ni ular sodir etgan jinoyat, endi siz tushunib bilasiz, jinoyat qonun orqaga qaytish kuchiga ega emas, undan keyin 23 yilda qabul qilindi. Agarda hozirgi qonunchilik bo'yicha biz juda ham qat'iy chora ko'rilardi bularga nisbatan, lekin ana shu sodir etgan jinoyati paytidagi amaldagi qonun doirasida ishni ko'rishga majbur bo'lgan sud va bu aytgani, buni ko'ra bila turib shunday qaror qabul qilishga majbur, chunki qonun shu nuqtai nazardan. Lekin bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik bo'yicha biz hamisha o'z nazoratimizni olib boramiz va masalan o'sha insonlar favqulodda vaziyatlardan mansabdor borada adliya vazirligidan borada ular qanaqadir registrlarga kiritilib kelgusida bunaqangi javob nima mansabdorlik faoliyatida yurita olmaslik haqida bir xulosalar qilinganmi? Bu bolaga nisbatan sodir etilgan jinsiy zo'ravonlik har bir holati bo'yicha qabul qilingan hukm va u hukm o'tayotgan shaxslar reyestrga kiritiladi va hozirda bu reyestrda mana shu kabi insonlar hammasi ko'rsatilgan va bu insonlarni integratsiya qanday qilingan, davlat organlarida mana shunday bazada shunday inson xuddi bir qizil signaldek chiqadi, ya'ni bu odamni qabul qilinmaslik masalasi shu o'zida avtomatik ravishda hal qilinadi. O'tgan yil qishda, to'g'rirog'i o'tgan o'quv yilidagi qishda maktablarga Milliy gvardiya xodimlari jalb qilishni boshladi. Buni bizda doim bir siz bir boshini olib kelgan boshini olib kelishadi, bir byurokratiya boshqacha ishlashni bilmaydi nazarimda. Balki bu kerak edi, boshqacha chora, boshqacha resurs yo'qligi uchun hamda. Lekin o'zi qanday bo'lishi kerak? Mana Milliy gvardiya bordida maktabda, u davomat bilan
yoki bolalarning sochi, kiyimi bilan shug'ullanishni boshladi yanada. Ya'ni bir yerda maktablardagi bullying holati, bolalarning psixologik holati bilan bog'liq muammolar yetishga, balki mana men xususiy maktablarda ko'raman, bir necha xususiy maktablar psixologlari bor. Bolalar borib psixologga murojaat qiladi. O'sha sinfdoshlarini ko'rsatayotgan ta'siri yoki qizlarni yakkalab qo'yish holatlari bo'yicha diskriminatsiya bo'yicha qizlar orasida juda ko'p shunaqalar uchraydi, psixologga murojaat qiladi. Balki mana shu tarafdan yurarmiz, ya'ni kuch ishlatar idoralarimiz o'zini funksiyasini bajarsin, xavfsizligini ta'minlasin, gap yo'q. Bu yoqqa tarbiya, ta'lim masalasi va psixologiya masalasida psixologlarni maktablarga jalb qilish masalasi ishlarimiz. Endi Milliy gvardiyani maktabga jalb qilish masalasi bo'yicha biz hozir ham Milliy gvardiya bilan birgalikda bu yo'nalishda baribir birgalikda ishlaymiz. Nima uchun? Chunki uchta vazifada kirib borgan. Undan ortig'iga Milliy gvardiya kirishga vakolati yo'q va hozirda bu narsa tartibga solindi. Siz aytganingizdek, boshida to'g'ri, har qanaqa yangi boshlangan amaliyot undan avval bu amaliyotni qanday amalga oshirish bo'yicha ko'nikma bo'lmagandan keyin xatolar bo'ladi. Darsga kirib, masalan, geografiya darsga kirib savol berish, masalan, boshida shunday xatolar bor edi, to'g'ri, lekin hozir aniq tiniq ko'rsatilgan vakolati nimada? Birinchidan, ana shu Milliy gvardiya kirishidan avval o'rganish shuni ko'rsatdiki, bolani maktabni xavfsizlik masalasi nihoyatda bir past darajada bo'lgan. Ya'ni o'shda maktab qorovullari umuman qorovul emas desak ham bo'ladi. Umuman xohlagan odam kirib chiqish masalasi va hokazo. Birinchidan, ana shu maktabni xavfsizligi, bolalarning xavfsizligi masalasi. Ikkinchidan, bu davomat masalasi va uchinchisi, ana shu Milliy gvardiya tizimiga o'tkazilgan ana shu 2000 ta shtat psixologlar. Ya, ular psixologlar Milliy gvardiya shtatlar ana shu shtatga o'tkazildi, chunki bevosita maktab bilan ishlayotgan hozir bo'g'im bo'lganligi uchun ham ana shu ichki ishlar tizimidan Milliy gvardiya tizimiga o'tkazilgan 200 ta psixolog lavozimi. Endi mana e'tibor bering. Siz aytayapsiz, davlat maktablari va xususiy maktabga misol keltirdingiz. Psixologlarga, aynan bolalar psixologlarga bo'lgan ehtiyoj bizda nihoyatda katta hozir va bu ham yana nima haqida dalolat beradi? Uzoq yillar davomida e'tibor berilmagan sohani kerakmas bo'lgan. Prioritet qilinmagan, ehtiyoj zarurati bo'lmagan deb qaralgan. Mana endi biz bolani qadriyat sifatida jamiyatda o'rnini belgilayapmiz. Uni haq-huquqlarini konstitutsiyaviy darajada talab qilyapmiz. Maktablarda ularga oid bo'lgan huquqlari, ehtiyojlariga e'tibor qaratyapmiz. Mana endi. Endi bu jarayon boshlangandan keyin albatta bu yo'lda turli to'siqlar, turli murakkabliklar bo'ladi. Endi mana qarang, hozirda 10 mingdan ortiq, 10118 ta maktab bo'lsa, to'g'ri, qaysi ko'plab maktablarda o'z psixolog shtatlari ham bo'lgan, lekin bu kiritilgan 2000 ta psixolog ham to'liq ehtiyojni qoplab bera olmaydi hali. Xususiy maktab uni tabiati ham, uni ishlash mexanizmi ham albatta to'layotgan ota-onalarni yarasha xizmat ko'rsatishni nazarda tutadi va 2000 ta psixolog bu har 5 ta maktabga bittadan. Eng og'iriga qizil ro'yxat bormi hozir ham? Hali eng og'ir sharoitdagi bo'lgan. Albatta. Qizil ro'yxat biz shularga biriktirilganda. Xuddi shunday yondashuvda hozir qaralyapti. Aynan hududni va shu hududdagi maktablarni vaziyatiga qarab, ehtiyojiga qarab ajratilish va bu jarayon to'xtayotgani yo'q. Muammo moliyalashtirishdami yoki psixologlarning yetishmovchiligidami? Psixologlarning yetishmovchiligida. Aynan, chunki mana yana aytayapman, institutsional salohiyat bizda endi shunga ehtiyoj borligini e'tirof etdik. Qonunan yo'llarini qilishni boshladik. Lekin bir kunda ana shu zarur bo'lgan insonal potensialni salohiyatsiz yarata olmaysiz. Psixologlarni birdaniga yarata olmaysiz. Bu faqatgina pul mablag' bilan moliyalashtirish bilan bog'liq bo'lgan masala emas. Bu inson faktori bilan, o'sha inson kapitali bilan bog'liq bo'lgan masalada. Kadrlar bilan bog'liq bo'lgan masala. Endi Milliy gvardiyani hozirda biz ham buni nazorat qilib boramiz. Har bitta maktab bo'yicha bolani huquqlariga, ularni vakolat doirasidan chiqmaslik masalalari, ta'lim jarayoniga aralashishga mutlaqo haqqi yo'q. Ta'lim jarayoniga hozirda Milliy gvardiya umuman aralashmaydi va har bitta deylik, shu maktabda bo'layotgan bullying holati yoki huquqbuzarlik holati yuzasidan to'g'ri Milliy gvardiya mas'ul. Bolalar bilan ishlash, shunday holatlarni oldini olish bilan ishlash ana shu o'shadagi psixologga vazifasi hisoblanadi. Endi mana qarang, bu maktabda
to'g'ri kuch ishlatar tizimlardan jalb qilish qanchalik hozir to'g'ri yoki yo'q degan fikr berishingiz mumkin, lekin mana hozirgi bor resursdan, imkoniyatdan va tizimli ish tashkil qila oladigan idoraning imkoniyatlaridan foydalanish. Hozirda bunga zarurati bor, bir necha vaqtdan keyin balki zarurati bo'lmas. Mana Milliy gvardiya shu masala bilan shug'ullanish boshlangandan keyin davomat nihoyatda past edi. Davomatni shu 90%dan ortiq qilib hozir ta'minlanishiga erishildi. Albatta, to'g'ri, huquqiy choralar hamisha ham eng to'g'ri yo'l emas deb aytiladi. Lekin afsuski, mana shunday o'rganish ko'rsatibdiki, ko'plab ota-onalar o'zini bolalarini ta'lim olish huquqiga zid ravishda bolalarni bir qandaydir maktabga bormasligi yoki maktabga borishini nazorat qilmasligi yoki deylik mana repetitorga boradi, maktabga borish shart emas degan tafakkur shakllanganligi va hokazo, ya'ni ota-onalar tomonidan ham o'zini ana shu majburiy maktab ta'limini berish bo'yicha majburiyatni bajarish. Shunga e'tibor qaratildi. Men ancha yillar oldin bir ishda qatnashganman-da, konsultant sifatida. Buyuk Britaniyada bo'lgan voqea edi. Buyuk Britaniyada yashaydigan o'zbek oilasi ota-ona ham vafot etgan va 3 yasharmi qiz qolgan. Endi u qizni kimga berish masalasini Buyuk Britaniyada birdan qizchani o'sha ijtimoiy himoya markazlariga olishgan, ota-onasi yo'q. Endi hamma qarindoshlar O'zbekistonda ota tomoni biz olaylik deyapti, ona tomoni biz olamiz deyapti. O'rtada endi ozgina nizo ham bor. Meros masalasi ham bor, nizo masalasi bor. Endi Buyuk Britaniya bitta ijtimoiy himoya xizmatchisini, xodimini O'zbekistonga jo'natyapti. U o'zi O'zbekiston fuqarosi, u qiz. Masalan, jo'natvorib, bilganingni qilaveraman, beringlar, masalan, O'zbekiston tomoni hal qilsinsa ham bo'lar. O'zbekiston fuqarosi bo'lgan qiz uchun hamma xarajatlarini ko'tarib, uni keldi O'zbekistonga. 2 marta keldi. Keldi o'rganish uchun, ketdi o'sha tarjima oldida, viloyatda ikkita viloyat ota tomoni boshqasida, ona tomoni boshqasida yashardik. Bordi, uni borib o'rgandi. Bittalar hammasini suhbat qilib chiqdi, so'radi, xulosalarini oldi, qaytib ketdi. U yerda keyin sud bo'ldi. Sudda ham hamma aliglari qabul nima deydi? Men o'sha sudda qatnashganman, juda ham hayron qolganman-da to'g'risi. U keyin yana qaytib keldi. Bir ikkita narsalar sud shunaqa savollar bergan ekan, sud savol bergan. Mana buni o'rgandim degan ekan, uni javob yo'qligi uchun u yana qaytib keldi. Hammasini Buyuk Britaniya hukumati qoplayapti-da. Vaholanki, yana aytaman, u bola O'zbekiston fuqarosi. Mana shunaqangi bizda bir mexanizm bormi? Ya'ni misol uchun u ota tomonda qolish kerakmi, ona tomonda qolish kerakmi deganini asosli, haqiqatdan ham batafsil, bafurja o'rganib, xolis, obyektiv bir xulosa beradigan tizim bormi? Vasiylik homiylik organi. Vasiylik homiylik organi aynan siz aytgan vaziyatlarda ziddiyat bo'lganda ota-onalarning manfaatlari nuqtai nazardan shunda bola uchun eng ma'quli qanday degan tartibda oilani o'rganadi. Oilani o'rganib, undan tashqari o'sha psixodiagnostikani o'tkazish, psixologlar orqali bola bilan suhbatlashish, bolaga emotsional va boshqa nuqtai nazardan eng yaqinroq, bolaga qadrli bo'lgan inson kim, shuni aniqlash, o'sha bola uchun eng munosib muhitni yaratib bera oladi degan yo'nalishdagi xulosani beradi aynan vasiylik homiylik organi. Hozirda mana bu tizim ham islohot doirasida bo'lganligi uchun balki yetarlicha ishga tushib ketishida ozgina hozir nimalar bordir, masalalar bordir. Lekin bu ham xabaringiz bor, shu ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan olib borilayotgan soha. Bu ham to'g'ri, bitta organ doirasida bir qancha shu bolalarga oid bo'lgan o'sha ijtimoiy og'ir vaziyatlar ham, vasiylik homiylik masalalari ham, institutsional tashkilotlarni tugatilib, ularni muqobillari ham bitta organ idora doirasida muvofiqlashtirilganligi ham to'g'ri. Endi hozirda vasiylik homiylik masalasi bo'yicha eng katta masala ehtiyoj bu avval hokimliklarda shubalar bo'lgan, mutaxassislar bo'lgan, hozir o'sha ijtimoiy xizmat ko'rsatish markazlari, inson markazlariga o'tkazildi. Endi bu yerda ham yangicha zarurat o'sha kadrlar malakasi masalasi. Ularni bolalar psixologiyasi,
bolalar uchun eng ustun bo'lgan shu qonun hujjatlarini, xalqaro hujjatlarni, umuman bolaga bog'liq bo'lgan vaziyatlarni o'rganishga ko'nikmasi, kompetensiyasi masalasi yuzaga kelyapti-da. Mana shu bo'yicha biz hozir birgalikda ishlayapmiz. Ular ham o'sha o'zlarini kadrlarini malakasini oshirish bo'yicha hozir tizimli ravishda ishlashyapti, treninglar ko'rinishda va boshqa ko'rinishlarda. Hozir asosiy nuqta ana shu kadrlar salohiyati. Bizda odatda amaliyot shunaqaki, onaga berilishi bu 99% holatda. Bu qonunda belgilab qo'yilganmi? Yo'q, qonunda belgilanmagan. Belgilanmaganda amaliyot shunaqa. Konstitutsiyada bola ona bilan qoladi. Mana qarang, biz shu bolaga nisbatan barcha ijtimoiy majburiyatlarni davlat o'z zimmasiga olyapti-da va shu bilan birgalikda ota-onani oldiga majburiyat qo'yibdi. Ota-ona va uni vazifasini bajaruvchi shaxslarga bolani shu har tomonlama kamol topishi, jismoniy, ma'nan va boshqa yo'nalishlar bo'yicha barkamol bo'lishi uchun shart-sharoitlar yaratish majburiyatini yuklayapti. Unda davlat bolalik, onalik va otalikni himoya qilish masalasi. Faqatgina onalik emas, ota ham xuddi shunday bolani hayotidagi muhim bo'lgan inson. Mana shu yondashuv. Oila kodeksida ham shunday belgilangan. Lekin mana biz hozir o'rganayotgan keslar doirasida biz ham ko'ryapmiz. Mana shunday yondashuvni, ya'ni ko'proq moyillik onaga berilishda. Buni ko'pincha nima bilan izohlanadi? Ya'ni bola kichik yoshda ekanligi va aynan emotsional ona bilan bo'lish zarurati, ehtiyoji katta ekanligi bilan tushuntiriladi, izohlanadi. Bu yerda yana bitta masala, muammo bor, ya'ni bolani eshitish masalasi. Bizning barcha milliy hujjatlarda ham, xalqaro hujjatlarda ham ko'rsatilgan bolani eng muhim huquqlaridan biri bu uning unga oid bo'lgan qarorlar qabul qilinadigan fuqarolik bo'ladi, ma'muriy tartib bo'ladimi? Har qanday tartibda uni eshitish aytib, u gapiradi va uni eshitib qabul qilish huquqi kafolati. Lekin mana bugungi kunda amaliyot shunday shakllanganki, mana xushnutoyingiz bilasiz, sud tizimi qanday tarzda ishlaydi? Ko'proq ana shu Oliy sud plenumining qarorlari doirasida ishni tashkil qilish va ana shu oila kodeksida va alohida ko'rsatilmagan bo'lsa-da, Oliy sud plenum qarorida 10 yoshdan katta bo'lgan bolani fikri eshitiladi deb ko'rsatilgani uchun ana shu 10 yosh senzi amaliyot uchun bir ko'rsatmadek bo'lib qolgan. Va amaliyot shunday shakllangan. Ya'ni deylik, mana 8 yoshli, 9 yoshli hozirgi bola to'liq mustaqil o'zining fikrini bera oladigan, maktabga chiqqan, kim bilan yashash masalasida o'zini fikrini bera oladigan bola. Qarorlari uchun asos uchun o'ylay oladi, argumentatsiya qila oladigan, uni albatta psixo ekspertiza o'tkaziladi, bolani qanchalik sud protsessida ishtirok etayotganda berayotgan ko'rsatmasini baholash masalasi. Agarda shunga loyiq bo'lsa, u qabul qilinish masalasi. Lekin mana deylik, shu 8 yoshli, 9 yoshli bola ham eshitish masalasida mahrum bo'lyapti-da, 10 yoshdan keyin bola shunda ham 100% aynan bola aytgani uchun qaror qabul qilinadi deb aytilmagan. Ya'ni eshitiladi fikri, lekin qaror qabul qilinayotganda barcha holatlar inobatga olinadi deydi. Lekin qachonki konvensiyada aniq ko'rsatilgan vazifa ishtirokchi davlatlarga bolani huquqi, o'sha gapirish huquqi, uni eshitishni ta'minlashingiz shart deb ko'rsatilgan. Mana shu juda ham muhim. Biz bu bo'yicha hozir ish olib boryapmiz. Ana shu bolalar ombudsmani doirasida ishchi guruh tashkil etilgan. Turli mutasaddi tashkilotlar bilan, shu Oliy sud, ichki ishlar organlari va boshqa sog'liq saqlash va boshqa tashkilotlar tomonidan mana konvensiyani ijrosi yuzasidan bizda milliy reja bor. O'sha milliy rejani bajarishdagi muhim vazifa, ya'ni 10 yoshgacha bo'lgan bolalarni eshitish huquqini ta'minlash odil sudlov amaliyotida. Mana shu bo'yicha hozir ishlayapmiz. To'liq materiallarni ko'tarib, tahlil qilyapmiz. Sud hujjatlarini qani bugungi kunda ana shu bolani huquqi ta'minlanish holati qanday? Va bu ishimizni hammasi nimaga qaratilgan? Vaziyat qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bu yondashuvni biz kiritishimiz shart. Bu bizni xalqaro majburiyatimiz. Bolalar eshitilishi kerak. Ularga bog'liq bo'lgan qarorlar qabul qilingan jarayonlarda. O'zi men xohlardim, to'g'risi bu misolni nimaga aytdim?
bolalar uchun biz pulni ayamasligimiz kerak edi. To'g'ri, har bir narsa biz aytayotgan narsa bu xarajat talab qiladi. Misol uchun batafsil o'rganish bu alohida qanchadir mutaxassislarni mehnatini talab qiladi. U mutaxassislarni o'qitish, tayyorlash, oilaga yurishi, yashashi va hokazo xizmat safarlari hammasi, lekin bolalar uchun to'g'risi umuman pulni ayamasligimiz kerak. Men Britaniya misolida aytdim, umuman boshqa bir davlatda, lekin u bola bo'lgani uchun ular pulni ayamadi-da. Men qoyil, shunchaki qoyil qoldim u tizimga. Hozir yondashuv juda ham yaxshi. Mana shunga mutasaddi sifatida aytishim mumkin. Barcha biz birgalikda ishlayotgan idoralar ham, masalan, hukumat ham buni anglab to'g'ri qabul qilyapti. Ya'ni bolalar masalasi eng ustun masala deb ko'rilyapti. Va bu juda ham muhim. Mana e'tibor bering, bu xohlamagani uchun emas. Bu masalaga yetarlicha e'tibor berilmagani uchun yillar davomida oqibatini hozir ko'ryapmiz. Lekin vaziyat o'zgarishi uchun kadrlar salohiyati, siz aytayotgan moddiy, tashkiliy va boshqa choralar hammasi kompleks ravishda hal qilinish kerak. O'shandan keyin biroz fursat o'tgandan keyin albatta natijasi bo'ladi. Oramizda yana bir do'stimiz Qobil Xidirov bo'lganda, hozir Babir shunaqa mantiqiy bitta savol bergan bo'lardi. O'zi biz bolajon xalqmizmi degan savol bergan bo'lardi. Chunki bu juda ham muhim savol. O'zimiz o'zimizga shunaqa tamg'a yopishtirib olganmiz. Biz bolajon xalqmiz deb. Lekin mana nazarimda inson qadri haqiqatan ham qayerda yuqori darajada bo'lsa, o'sha joyda xalqini bolajon xalq deb hisoblasa bo'ladi-da. Shu notada bir o'zingiz fikringizni ayta olasizmi? Qachon biz rost mana bolajon xalqqa aylanamiz? Men hamisha mana shunaqa media maydonlarda shuni pozitsiyamni bildirishga harakat qilaman. Albatta, milliy bizni shu qadriyatimiz, biz bolajonmiz deb aytamiz, lekin nazarimda bolajon degan bir kategoriya yoki sifat nihoyatda bir ortida hech narsa yo'q, mas'uliyat yo'q. Bola parvar bo'lish kerak inson, bolajon emas. Bolajon nima degani? Ya'ni men bolajonman, bolalarni yaxshi ko'raman. Bo'ldi, shu joyda nuqta. Lekin bola parvar degani to'liq ana shu bola uchun ota-onasi bo'ladimi yoki bola bilan ishlayotgan inson bo'ladimi? Shu bola uchun mas'uliyatini to'liq zimmasiga olishi. Bola zaif. Bola katta odamdek o'zini himoya qila olmaydi. Shuning uchun birinchi navbatda bolaga shunday qarash. Siz mana xorijiy davlatlarda aytdingiz, mana Britaniyadagi munosabatda aytdingiz. Haqiqatan shu insonga bo'lgan munosabatni, aynan bolaga nisbatan munosabatni xuddi shunday aks etishida, aksida ko'ramiz va shu bilan birgalikda u yerda bolaga va uni manfaatlariga bo'lgan yondashuvni ko'ryapsiz. Siz o'shandan hayratlanyapsiz. Aslida shunday bo'lishi kerak. Mana bolaga bo'lgan mas'uliyatni, hattoki mana shu masala agar ko'tarilsa, bizda juda bir negativ qabul qilinadi. Xuddiki biz bolajonmiz-ku, qancha ko'p farzandimiz bo'lsa shuncha yaxshi, nima qilasizlar aralashib deydi. Lekin bolani, masalan, oilani rejalashtirish masalasi, bolani oldi mas'uliyat. Bu inson, men ota-ona sifatida shu farzandni voyaga yetkazib, hamma tomonlarni voyaga yetkazish uchun tayyormanmi, munosibmanmi degan savolni kamdan-kam inson o'ziga savol beradi. Bu ham aslida mana xushnud har qanaqa faoliyat bilan shug'ullanish uchun ruxsatnoma kerak, litsenziya kerak, to'g'rimi? Lekin ota-ona bo'lish uchun hech qanday ruxsatnoma talab etilmaydi. Lekin bu har bir insonning vijdon kategoriyasida bo'lish kerak. Mas'uliyatsizlik qilish kerak degani emas. Bola parvar inson, butun ona shu bola uchun uni voyaga yetkazguncha barcha mas'uliyatni zimmasiga ola olgan inson, o'shani anglagan inson. Bolajon, yana bitta savolim bor edi. Boya boshda suhbatimiz boshida ozgina to'xtalib o'tgandik shu masala bo'yicha ham. Siz o'zingizni ham fuqaroli pozitsiyangiz bo'yicha ham onalik anaqa fikringiz qiziq edi. Masalan, bizda mana o'zbeklar ma'lum qadriyatlar asosida o'zini qarorlarini qabul qiladi-da. Bu an'analar deylik. An'analar deylik. Qadriyatlar emas. An'analar. Qadriyatlar desak, u hamisha ham qadrli emas, to'g'ri. An'analar deylik. An'analar asosida singib ketganda ularni qarorlariga. Masalan, bizda mana bir qishloqda, tumanda yoki viloyatda istalgan bir inson bilan gaplashsangiz, har 5 tadan 4 nafari yoki 3 nafari bolaga qattiq turish kerak, kerak bo'lsa jazolash kerak, urish kerak va bola qo'rqib turish kerak, taltaymaslik kerak, ana o'shanda u yaxshi katta bo'ladi i doimo maktabga borish shart emas, repetitorga borsin va maktabdan bo'sh vaqti ishlasin, uyda mana orqasini chopsin, anaqa qilsin degan o'sha
siz aytayotgan narsalarga to'liq qarama-qarshi keladigan qarashlarga egadi va buni to'g'ri deb biladi va yakunda uni farzandi katta bo'lib 18-20 yoshga kirib, bir o'qishga kirib yoki til o'rganib yoki chet elga boradigan bo'lsa, buni natijasi mana o'sha biz mana shunaqa qattiq bo'lganim uchun, qattiq tarbiya berganim uchun, kerak paytda jazolaganim uchun ham hozir mana shunaqa yaxshi natijalarga erishdi deb baralla davralarda aytadi. Mana shu shunaqa qarashga ega bo'lgan ota-onalarga siz o'zingizni shaxsiy qarashingiz, fikringiz nimadan iborat? Qanaqa paradoks paydo bo'yapti? Nima uchun ularni urgani uchun bola yaxshi bo'lib ketdi bo'yapti? Yo'q, u paradoks emas. Ular shuni tushunmayaptiki, qachonki ular bolaga tanlov berganda, uni fikrini eshitganda, erkinroq, uni inson sifatida e'tirof etganda, bolasi balki undan ham ko'p natijalarga erishardi. Qachonki bola ana shu unga bo'layotgan to'siqlar, unga bo'layotgan mana shunday munosabatdan ham o'tib, ana shu o'zini hayoti deb, har bitta shunday munosabat bola uchun stress. Ana shu stressdan o'tib, yana nimagadir erishganligi bu ota-onani ana shunday jismoniy jazoga tayangan tarbiyasini natijasi emas. Bu qaytanga shu istisno holat hisoblanadi. Qachonki bola unga erkinlik berilmasa, fikrlash berilmasa, hamisha nima desa, yo'q sen jim o'tir, biz o'zimiz bilamiz deb nima yeyishidan tortib, ertaga kimga uylanish, turmushga chiqishigacha hal qilinsa, u qanday bir erkin fikrlaydigan inson deb aytishimiz mumkin shu odamlarni. Bu bolalar hali ham bo'lsa oilasidan tashqari boshqa ijtimoiy qandaydir makonlarda bo'ladi, lekin afsuski o'sha ijtimoiy makonlarda ham xuddi shunday munosabatni ko'radi. Ya'ni maktabda ham ana shunday diktat ko'rinishidagi munosabat, o'qituvchi hamisha haq, qanday o'tir, ya'ni mazmundan ko'ra shaklga e'tibor qaratilishi, mazmun ikkilamchi, birinchi darajada shakl ota-onani tafakkurida ham o'qituvchini tafak, chunki o'qituvchi ham o'sha ota-ona uyda xuddi shu nimani translyatsiya qiladi, shu xuddi shu tarbiyani. Tizimli omon qolganlarning tizimli xatosi degan narsa bor. Ya'ni biz bilamiz, masalan, delfinlar odamlarni cho'kayotgan odamlarni qutqarib sohilga olib chiqib qo'yadi degan qarash bor hammada. Vaholanki tadqiqotlar shuni o'rgandiki, masalan, bitta odamni olib chiqib qo'ysa delfin, masalan, uchun 3ta 4ta odamni aksincha ichkariga ham olib kirib ketib qolar ekanda delfin. Qirg'oqqa emas, bu yoqqa olib ketib qolar ekanda. Buning uchun o'yinda bu vazifa o'yin u. O'yin. O'shanda bizni lekin xayolimizda mana olib kelib qo'yar ekan deymiz. Bu omon qolganlarning tizimli xatosi deyiladi fanda. Ya'ni biz o'sha kaltak yegani natijasida qaysidir muvaffaqiyatga erishgan bitta bolani ko'ramiz, lekin xuddi shu kaltak yegani ortidan butunlay taqdiri singan va hech narsasiz qolayotgan o'nlab, yigirmalab bolani ko'rmaymiz. Faqat muvaffaqiyatga erishganini ko'rasiz va shuni natija sifatida ko'rsatasiz. Aslida unday emas. Qachonki bu psixologik, biz masalan yurist sifatida kriminalistikani ham o'rganamiz, psixologiyani ham o'rganamiz albatta va buni doirasida isbotlangan fakt, ya'ni yoshligida o'sha jismoniy kuch ishlatilgan, o'sha zo'ravonlik asosidagi tarbiya ko'rgan va zo'ravonlik qurboni bo'lgan bolalar aynan xuddi shunday nima deydi, xulqni o'z hayotida normallashtirib keyin davom ettiradi. Ya'ni bu tsikl tashuvchi bo'ladida u. Tashuvchi bo'ladi. Ya'ni birinchi obyekt bo'lgan bo'lsa, keyin subyektga aylanadi. Va shuni davom ettiradi. U juda ham afsuslanarli sikl yuzaga keladi, u yakun topmaydi va o'shanda siz aytgandek shu yanglish fikrlovchilar, men ham kaltak yeb katta bo'ldim-ku, shuncha narsaga erishdim. Mani farzandim ham xuddi, chunki u boshqa narsani bilmaydi, faqat shuni. Keyin yana bitta masala, shu zo'ravonlik natijasida shuni uni qurboni bo'lgan insonlarni fikrlashdi ham psixologik. Mani nazarimda shu narsa kuchli, bu vaziyatga qaytib vaziyatni o'zgartirish imkoniyati bo'lmaganligi uchun ham psixologik ravishda uni oqlashga harakat qiladi. Chunki buni hayotida bo'lib o'tdi u narsa. Insonni shunday himoya mexanizmlari borki, mana siz ham o'ylasangiz, eski vaziyatni o'z interpretatsiya qilasizda, aytasiz, endi balki shunaqa to'g'ri bo'lgandir deysiz, chunki bu sizni himoya mexanizmingiz. Chunki uni e'tirof etib, ota-onangiz xato qilganligini, ularni to'liq shu hayot yo'li noto'g'ri ekanligini tan olish ham qiyin aslida.
Shu narsani shuning uchun ham biz har kuni shu haqida gapiryapmiz. Bolaga nisbatan bunday munosabatda bo'lish noto'g'ri, bu yaxshilikka olib kelmaydi. Aksincha, bu ana shu zanjirni, salbiy zanjirni tashkil etadi, ertaga bu davom etadi degan signalni beryapmiz. Bizning hamma qusurlarimiz bugun sizda, menda bor qusurlarda juda ko'pini ildizi bolalikda orttirgan komplekslarimiz oqibatida. Bolalikda orttirganimiz. Yengi bo'lsangiz, nimagadir erishdingiz, lekin u baribir siz bilan birga. Kimdir bog'lay oladi? Chuqur mulohazaga ega bo'lgan odamlar bog'lay oladi. Mana mana shunaqa qusurim bor. Bolalikda men bilan shunaqa hodisalar ro'y bergan, shunaqa vaziyatlar ro'y bergan deb bog'lay oladi. Ko'pchilik bog'lay olmaydi. Bog'lashda ham muhim narsa o'shandan abstraktsiya qila olish. Ya'ni kimnidir ayblash emas, menda shu narsa bo'ldi, adekvat shunga ko'rsatib, reaksiya ko'rsatib, ertaga shunga men o'zim xuddi shuni o'zim bo'lib qolmay, ayblab o'zini muvaffaqiyatsiz deb yashash. Xuddi shu subyektga aylanib qolishim noto'g'ri bo'ladi. Men bundan chiqib ketishim kerak, men shu nimadan chiqib ketishim kerak, magnit tortilayotgan maydondan. Degan tushuncha bo'lish kerak. U uchun albatta. Men ko'p endi talabalar bilan, abituriyentlar bilan ko'p ishlayman. Ko'p urushganday qilib ko'p gapiraman ularga. Ya'ni ota-onasini kambag'alligini o'zini bilimsizligiga sabab qilib ko'rsatadi. Sababi bog'lanish qiladi. Ota-onam kambag'alligi uchun men past ball oldim, 50 ball oldim deydida, jahlim chiqib ketadi. Ya'ni bu ham adekvatlik emasda bu. Ya'ni u uni o'qimaganligi, o'zining xatolarini boshqalarga aytishligi bo'lmaganligi bu ota-onasini kambag'alligini yoki moddiy nima deydi, qo'li kaltaligini bevosita bog'liqligi ham emasda, sabab bahona emasda, bahona bo'la olmaydi. Yaxshi xabarlar ham bormi? Yaxshi xabarlar. Mana shu Lolazor agar xabaringiz bormi yo'qmi, podkastimiz doirasida har safar yakunida, podkastimiz yakunida kichkina bir rubrikamiz bor, 5 daqiqalik, ya'ni bu mamlakatimizda oxirgi bir haftada, bir oy davomida yuz bergan yoki bo'lmasa mana mehmonni sohasidan kelib chiqib yuz bergan yaxshi xabarlar haqida gaplashamiz. Kimda bir yaxshi xabar bo'lsa, sizni nimadir xursand qilgan bo'lsa oxirgi haftada. Senatda tasdiqligi qonunni qabul qilingani uncha yaxshi xabar. Qonunni qabul qilinganligi nihoyatda to'liqroq aytib ketaylik, qonunni ham balki tomoshabinlar xabari yo'q. O'sha biz shuning ichida chuqur ancha vaqtdan beri shuning uchun hamma biladi deb o'ylaymiz. Aslida bu haqida ko'proq ma'lumot berish kerak, ya'ni bolalarni turli shakldagi zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonun, buni ishlab chiqilishi albatta mantiqan ana shu 23-yilda qabul qilingan, hozir biz ta'kidlab o'tgan qonunni davomi, mantiqiy davomi, lekin bu yerda konseptual ravishda to'liq yondashuv o'zgaryapti. Ya'ni o'zbek jamiyatida bolaga bo'lgan munosabatni tubdan o'zgarishni talab qiladigan qonuniy hujjat bo'ladi, bir revolyutsion hujjat deb aytishimiz mumkin, chunki bolaga bo'lgan zo'ravonlikni shakllarini aniq e'tirof etib belgilayapti qonun. Mana biz qanday qonun zo'ravonlik shakllarini odatda bilamiz, shu hamma biladigan, ya'ni bolaga nisbatan jismoniy, jinsiy va ruhiy zo'ravonlik deb aytadigan bo'lsak, bular bo'yicha albatta hozir qonun doirasida choralar, nimalar bor, ta'sir bor, lekin bundan tashqari zo'ravonlik shakllari bor. Masalan, insonlar e'tibor bermaydigan shakllar, ya'ni bu bolaga g'amxo'rlik ko'rsatmaslik. Ya'ni passiv harakatingiz, harakatsizligingiz bilan ham bolaga nisbatan zo'ravonlik qilyapsiz. Masalan, ota-ona yoki uni vazifasini bajaruvchi shaxslarni bolaga g'amxo'rlik ko'rsatmasligi ham bolaga nisbatan zug'um zo'ravonlik. Yoki bolani eksploatatsiya qilish. Eksploatatsiyani ham biz faqat qanday ko'rinishini bilamiz, ana shu odam savdosi, jinsiy eksploatatsiya doirasida bilamiz yoki mehnatga majbur qilish doirasida bilamiz, lekin undan tashqari eksploatatsiya bor, ya'ni bolani majburlash. Deylik, mana boya biz aytib o'tgan shu boyaga yetmagan qizni turmushga berishga majburlash ham o'zi eksploatatsiya. Aslida bu ham majburlash yoki asotsial faoliyatga, shu bilan birgalikda tilanchilikka majburlash ham. Bu ham bolani eksploatatsiya qilish. Tijoriy maqsadlarda boladan foydalanish. Mana yaqin kunda bizda bo'lgan case. Deylik, ana Heineken degan qandaydir kompaniyani maktablarga kirib borib, bu bo'yicha ham to'liq nazoratga oldik, ishladik, javobgarlikka tortildi shaxslar. Bu holatga yo'l qo'ymaslik bo'yicha vazirlikka ogohlantiruv kiritildi. Ya'ni maktab muassasalarida tijorat maqsadlarida biron bir tashkilot kirib, bolalarni ekspluatatsiya qilishga haqqi yo'q.
va buni chorasini ko'rish bo'yicha mutasaddi bo'lgan idora javob berishi kerak. Masalan, bunday ko'rinishdagi eksploatatsiyalar va turli yana shunday eksploatatsiya shakllari haqida zo'ravonlik shakllaridan bullingni ani qonunan ko'rsatilyapti. Ya'ni bullying haqida biz hammamiz bilamiz, eshitamiz, lekin uni zo'ravonlik sifatida alohida e'tirof etilishi masalasi. Ya'ni bolalarni o'zaro tengdoshlar o'rtasidagi bullying holatlari. Ya'ni bunday tushunchalarni belgilash bilan birgalikda ularni oldini olish, ularga qarshi kurashish mexanizmlari ham ko'zda tutilyapti, aynan qonun bilan. Qaysi idoralar ishlaydi? Ularni vakolatlari nimadan iborat? Ularni o'zaro ishlash algoritmi, mexanizmi qanday yo'lga qo'yiladi? Mana shuni barchasini ana shu qonun tartibga soladi. Bitta savolim, yana mavzu ochilgan tilanchilik bo'yicha. Afsuski, rostdan ham bolalardan, ayniqsa chaqaloqlardan, yosh bolalardan tilanchilikda foydalanish qanaqadir biznesga aylanib qoldi-da. Biz bilinglar, balki bu chora emasdir, lekin yoppasiga o'sha bolalarni olib davlat qaramog'iga qayerdagi ko'chada tilanchilik qilayotgan bo'lsa, uni ota-onalar huquqidan mahrum qilib, uni o'zimiz qaramog'imizga ola olamizmi yoki bu yechim emasmi? Ya'ni shunda qo'rqib balki olib chiqmas bolalarni. Endi bu ham xuddi shunaqa mana avval gapirganmiz, bolaga bo'lgan munosabat. Ota-onani bolaga bo'lgan munosabat. Mana siz aytgan Britaniyada yoki boshqa davlatlarda nima uchun tilanchilikni bolalarni ko'rmaysiz? Chunki davlat bolani farzand ko'rganingizdan keyin sizga shunaqa ko'p talablar qo'yadiki, u talablarni bajarishni zimmasiga oladigan uncha-muncha odam bo'lmaydi. Shuning uchun ham ularda kam tug'ilish kuzatiladi. Bizda paradoks shu narsa bo'yotgandek, bolajonlik nuqtai nazaridan mas'uliyatsiz yondashuvda biz bola ko'payadi, lekin bolaga nisbatan qanday munosabatda bo'lish, nimani yo'l qo'yish mumkin emas degan tafakkur yo'q. Ya'ni bu men tuqqan bola, men xohlagan maqsadda bolani ishlatishim mumkin. Siz aytganingizdek, o'sha videoga olib turmush o'rtog'ini shantaj qilish ham, tilanchilik qilib ko'chaga olib chiqishda ham yoki boshqa ko'rinishlarda bolani eksploatatsiya qilish, bolaga buyum deb mulkdek qarash tafakkur. Chora ham ko'rishimiz kerak edi, demoqchiman. Chora ko'rish bo'lyapti. Mana bu borada biz mana Ichki ishlar vazirligi bilan birgalikda hamisha nazoratda bu soha tizimli. Bu faqatgina Ichki ishlarning ishi emas, chunki Ichki ishlar oqibat bilan ishlaydi. Ya'ni mana deylik, yana shu avgust oyigacha 46 ta shaxs ota-ona javobgarlikka tortildi. Mana kecha ko'rganingiz ham bo'lsa kerak, Sergelidagi otani shu bir chekkaga o'tib, bolasini metroda shu tilanchilik qilishga majbur qilayotganlik. Uni holati o'rgandi, portreti juda og'ir iqtisodiy holatdagi shu yashay olmaydigan darajadagi inson emas. Ya'ni bu bila turib boladan eksploatatsiya qilish, undan foydalanish. Xuddi shunday holatlar ko'plab kuzatilyapti va bular ham bolaga bo'lgan nomunosib shunday tafakkuri borlik. Chora halan bo'lib olishganda, ochig'i men mana kechki payt ishdan qaytaman, ba'zan tunda ishdan qaytishim to'g'ri keladi, 2-3 ta. Mana o'sha Mustaqillik maydonidan to Xalqlar do'stligigacha bo'lgan katta-katta yo'ldagi o'sha Islom Karimov ko'chasi, Shoh ko'chasi chorrahalarda doim bir xil ayollari va bir xil bolalar bilan ko'raman. Endi siz hozir so'zlaringizni eshitib turib, bizniklar nima chora ko'radi? Shunday olib borib tozalaydi xolosda. Boshqa tizimli qanaqa eng to'g'risi mijoz bo'lmasa o'sha joyda turmaydi. Mijoz borda shu. Endi mana qarang, mana shuni ham o'rganganmiz. Endi mijoz bor degani boladan foydalanish mumkin degani. Yo'q, odamlarni rahmdilligi, e'tiqodlari eksploatatsiya qilinadi-da. Tushunyapsizmi? Meni ham bergim keladi. Shu yerda to'xtab bermayman. Bu oilani, bu bolani ahvolini yaxshilashtirmaydi degan tafakkur opa aytganiga tafakkur singish kerak sizga. Shunaqa. Aksincha biz bergan har bir sadaqamiz ular aksincha u bolani rivojlantirishga hissa qo'shadi. Bolani tilanchilikda uzoqroq qoldiradi. Shunday. Ha, ko'proq qoldiradi. Ko'proq qoldiradi, siz o'sha biznesga hissa qo'shgan bo'lasiz. Endi qarang, bularni o'rganilyapti. Asosan mana ko'proq qayerda? Toshkentda, chunki Toshkent pul biznes, mijoz shu yerda. Pul bor, o'sha qayerda ko'proq puli bor odamlarning atrofiga kelinadi, o'sha restoranlar, chorrahalar va hokazolar deganda u hammasi psixologik nima qilingan hududlarda bo'ladi. Endi qarang, bitta o'sha shunday huquqbuzarlikka javobgarlikka tortish ham bir muammosi bor. Mana siz yuristsiz, sudga olib borilganda sud tomonidan dalil talab etiladi. Ya'ni qani bu haqiqatdan pul olayotganligini tasdig'i bormi deydi. Balki ko'chada shunday yurgandir deydi.
mana ichki ishlar bilan shu masalada muhokama bo'lganda ularni shunday masalasi biz qiynalamiz deydi. Misol uchun endi xavfsiz shahar maqtanishadi. Og'zini to'ldirib hamma yerda kamera necha trillionga olingan kameralar. Baribir shunday holat aynan pul olayotganligini tasdiqlash sudda ham yondashuv to'g'ri, chunki balki xohlagan odam olib kelish ehtimoli ham mavjudku shu ma'noda. Lekin bu ham yechim emas, chunki odatda afsuski vaziyat shuni ko'rsatibdi. Kerakli o'sha qonunda ko'rsatilgan jarimasini to'lab, keyin yana chiqyapti. Chunki u chorrahada turib, bir kun ichida mijoz bor bo'lgancha chiqyapti. Agarda bolani olish masalasi. Shartli xushnudbek, uzr so'rayman. Shartli xushnudbek xizmat mashinasida yoki o'z mashinasida o'tib ketyapti turib, pul bermasa, o'sha zahoti mana bu joyda odam ekspluatatsiya qilinyapti, voyaga yetmagan O'zbekiston fuqarosi ekspluatatsiya qilinyapti degan munosabatda bo'lsa, u yerda vaziyat o'zgaradi. Siz chiqib, misol uchun o'rtoqlar, mana shu yerdan men to'g'ri deb bilmayman deb munosabatda bo'lsangiz yoki biz aytish kerak. Musulmonlar idorasi, muftiyat yoki vakilliklar biz shu oxirgi paytdagi o'zgarishlarni ko'ryapmiz shunaqa. Bu savob nuqtai nazardan ham uncha to'g'ri bo'lmaydi. Qaytanga o'sha bolani yordami ko'ra uni ahvolini qaytanga qiyinlashtiradi degan munosabatlar kerak-da, jamiyatga signal kerak. Birdaniga navbat aytiladi-yu, bebi bechoralarga yordam bering. Yo'q, boshqa narsa. Adresli yordam bering. Bebi bechara emas-da u. Adresli, manzilli, nima deb savobdi ham siz adresli qilishingiz kerak. Tilanchilik taqiqlanganligini masalan dinda ham degan masala bu. To'g'ri aytdingiz. Bu yerda mana ko'pincha tilanchilik va boshqa masalalar aytilganda ko'proq odamlardan e'tiroz davlatga bo'ladi-da. Nima uchun qayoqqa qarayapti? Ayniqsa bizni bugungi holatlarimizda bir memga aylanganmizda. Ozgina bitta holat bo'lsa bolalar ham o'smini qayoqqa qarayapti deydi-da. Ani u uzun nimasi tumanda bo'layotgan holatda ham masalan bolalar ham o'smini qayoqqa qarayapti yoki ichki ishlar qayoqqa qarayapti degan masala. Lekin aslida bu aytilgan vaziyat faqatgina davlatni tasarrufidagi u hal qiladigan masala emas. Har bitta oilaga yetib borish kerak bu signal. Bolaga bo'lgan munosabatni o'zgartirish zarurati, tafakkur o'zgarish zarurati. Bu ma'noda bir kunda bo'ladi. Uyga olib borib bersangiz yoki to'g'ridan to'g'ri qo'liga beradigan biz boshqa nimada? Biznesini rivojlantirmang har qalay. Yaxshi xabarlar deb Hozir yaxshi xabarlardan anaqa biz diplomatik aloqalar o'rnatgan davlatlarimiz soni ko'paydi. Bu ham men yaxshi xabarmiyman, bilmayman-u, lekin har holda mana Botsvana, Burundi, Liberiya, Togo, Cabo Verde, Seyshel va Bagama orollari degan davlatlar. Shularning ichida Botsvana haqiqatan ham boy davlat. Iqtisodiy taraqqiyotga erishgan yuqori. Umuman olganda menimcha biz ko'p xarajat ham ketmaydi. Diplomatik aloqa o'rnatilishi yomon emas har holda. Bu qaysi ma'nodali xalqaro Birlashgan Millatlar tashkilotida ayniqsa bosh assambleyada qaysidir masalada dastak olish kerak bo'lgan paytda juda ham muhim. Shunaqa. Savdo aloqamiz misol uchun sanagalar. Balki bir so'm ham bo'lmasligi mumkin, lekin har holda yomon emas biz qaysidir davlat bilan hali o'rnatib qo'yishimiz, uni 154 ta davlat bo'ldimi? O'tgan hafta davomida menda butun hafta davomida biror bir yaxshi xabar yoki yaxshi voqelikka duch kelganim yo'q, lekin kecha kechqurun prezident farmoni e'lon qilindi. O'qituvchi murabbiylarni taqdirlash, eng katta yutuqlarga erishgan o'qituvchi murabbiylar taqdirlash bo'yicha u yerda ro'yxatni boshida mana ustozim matematika bo'yicha marhamatdagi 3-chi litsey deyiladi hozirgi nomi. 3-chi maktab internatdagi maktab matematika o'qituvchisi Nabijon Akromov o'sha O'zbekiston xalq o'qituvchisi unvoniga sazovor qilinibdi. Men juda xursand qildim. Ya'ni butun haftadagi negativlarni hammasini yuvib ketdi deb atasam bo'ladi. Domlani albatta o'zim nomimdan ham va domlaning minglab shogirdlar nomidan ham tabriklayman. Va ayni bir paytda mana efirga chiqqandan keyin bir kundan keyin agar adashmasam o'qituvchilar murabbiylar kuni bo'ladi 1-oktyabr. Butun shu murabbiylarimizni, o'qituvchilarimizni tabriklash kerak. Qahramon bo'lsa O'zbekistonda hozir o'qituvchilar qahramon. Shunday. To'g'ri. Shunday. Shu qahramonlarimizga bayram muborak. Aytadigan asosiy yaxshi gapim shu. Shunday. Juda ham ajoyib. Men ham o'qituvchimni o'zi yana bitta yaxshi tomoni rejalashtirilmoqda. Davlat rahbari, prezidentimiz xudo xolisa o'qituvchilar bilan uchrashuv
bu anchadan buyon bo'lmayotgan edi. Bu ham bir yaxshi signal o'qituvchilar jamiyati obro'sini oshirish bo'yicha va hamma ustozlarimizni albatta bayram bilan chin qalbdan tabriklayman. Ta'zimdamiz hamma ustozlarimizga va men ham ustozimni tabriklab qo'yay. Suroya opa Rahmonova menga dars kirganlar, menga bevosita ustoz bo'lganlar. O'shaning uchun o'qiganmi? Ruxsatingiz bilan. Aytmang, iltimos aytmang. Va ustozimni tabriklab qo'ymoqchiman. Ruxsatingiz bilan. Ana. Ustoz, tabriklayman. Katta rahmat. Bayramingiz bilan. Bayramingiz bilan. Kelganingiz uchun kattakon rahmat, vaqt ajratib. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat. Bizga mana juda ham endi sizning xabaringiz bormi yo'qmi internetda bizdan juda ham ko'p so'rashardi. Nimaga ayol mehmonlarni chaqirmaysizlar, nima uchun ana qilmaysizlar deb bizga mana siz bilan o'zi adashmasam 2 hafta mi 3 hafta oldin gaplashgan. Ancha bo'ldi. Birinchi marta 1 martga chaqirmoqchi edi. Kelish imkoniyati bo'lmadi. Buning sabablarini, aytish sabablarini aytdim. Monitoringlar dedik, aynan o'sha monitoring. Shunaqa. O'shaning uchun biz mana shu ananani boshlab oldik. Mana xudo xolasi bundan buyog'i ayol mehmonlarimiz ham ko'p bo'ladi. Rahmat juda ham kelib bizlarning savollarimizga javob berganingiz uchun va sohada olib borilayotgan ishlar haqida ma'lumot berganingiz uchun men o'ylayman juda ham manfaatli suhbat bo'ldi. Katta rahmat. Sizga ham katta rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Hammaga xayr. Xayr. Ko'rishguncha.